Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve teala Adem aleyhisselamı cüm'a günü de yarattı. Cüm'a günü de cennetke kirgizdi. Cüm'a günü de cennetten çıkardı. Ve kıyamet günü yem, cüm'a günü de sadır buladı. Allah teala takdir kigen künde, cüm'a günü kelgen payette. Allah teala takdir kigen cüm'a günü kigen payette, İsrafil aleyhisselamge ağzıga surni tutup, közünü arşi karatıp, dikkat kılıp kulak sattırgen, İsrafil aleyhisselamge Allah teala, ana şu surge nafka uruşluydu buyuradı. Estaizu billah. Ve nufika fissuri fesayika men fissemavati ve men fil ardı illa men şa'allah thumme nufika fiki uhra fe idahum qiyamun yandurun. Sur çalındıyo, osmonlar ve yerdeki bar canzat öldü. Magar Allah hohlagan zatlar yine tirik kaldılar. Söngüle, o ikinci bar çalındı da, banagah ular, yani barcha halayık kayta tırıldı. Kabirlerden turup, Allah'ın emriye köz tuttu. Yani Osmanlı yerde ortası dedi, hamma öladı, fakat Allah hohlagan tirik kaldı. Kimler? Ulamalar etedi, bu uluh farişteler dedi bazıları. Bazıları cennetteki hurlar ve abadi gılmanlar. Qolgan hamma mahluqotlar vafot qiladi. İnsonga hadiya berish uchun biror sabab kutish shart emas. Zero Nabi sallallohu alayhi va sallam o'zaro hadayalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejiz aytmaganlar. Bu borada sizga Zamzam do'koni yaqindan yordam beradi. Bizning do'kondan Qur'oni Karim, kitoblar, joynamoz, tasbih, Zamzam suvi turli to'plamlarni topishingiz mumkin. Agar siz musofirda bo'lsangiz, sizning nomingizdan uyingizgacha borib tabriklab berish xizmatlarimiz bor. Ota-onangiz, yaqinlaringizni kutilmagan sovg'alar va e'tiboringiz bilan shod eting. Ha, aytgancha, bizda narxlar hamyonbop. O'zbekiston bo'ylab uyingizgacha bepul yetkazib beramiz. Murojaat uchun 95 kodi bilan 005 38 38. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuduhum wa hum yahissimun fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Ular faqat birgina dahshatli qichqiriqni kutmoqdalar xolos. U ularni janjallashib turgan hollarida olib ketar. Ya'ni halok qilar. Bas ular na biron vasiyat qilishga va na uylariga qaytishga qodir bo'lurlar. Bozorlarda, guzarlarda talashib, savdo-sotiq qilib, birini ikkinchisi haqini yeb, dunyo bilan shunday bir ovora bo'lib turgan insonlarni, yomonlarning ustiga qiyomat qoyim bo'ladi. Na vasiyat qilishga ulgaydi ular, na uyiga qaytib borishga ulgaydi ular. Bu ovoz to'satdan keladi. Hech kim hech narsa qilishga ulgurmay qoladi. Avvaliga bu ovoz sekinlik bilan boshlanadi. Keyin ko'tarilib bo'ladi. Keyin ko'tarilib bo'ladi, butun koinotdagi mahluqotlarni halok qiladi. Uni avvaliga bitta odam eshitadi. U odam uyini devorlarini tuzatayotgan, devorni ustida ish qilayotgan odam bo'ladi. Birinchi bo'lib shu eshitadi, birinchi bo'lib yiqilgan, qiyomatda surunni ovozini eshitib bo'lgan kishi mana shu devorni ustida turgan kishi bo'ladi. Keyin ovoz ko'tariladi, ko'tariladi, butun koinot halok bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat İki kişi bir köylekini savdalaşıp durganlar da kayın boladı. Onlar hala savdalan tüketimem ya ki birbirinden acilemegen boladı. Savdasının üstüne kıyamet boladı. Bir kişi özünü, hayvanın üstünü sağıp, ap gelip içindeki ülkemesinden kıyamet kayın boladı. Bir kişi divarını tüzatıp, onu pardazlayıp üstüne su kuymetirip kıyamet boladı. Bir kişi tayarlayken tamamen alıp, ağzıge sametirip kıyamet boladı. Yani avukatı pişirip gelip, olib yeyishlik kecha, luqmani tovoqdan olib og'ziga solishlik kecha qancha vaqt o'tadi? Mana shunday qisqa muddatda qichqiriq tutadi, hammasi birdaniga halok bo'ladi. Avvaliga sekin-sekin boshlanadi ovoz, keyin birdaniga ko'tarilib ketadi. Shunda buyuk bir ajoyib ishlar sodir bo'ladi. Ala yadunnu ulaiki annahum mab'usun li yawmin azim, yawma yaqumun nasu li robbil alamin. Ular o'zlarining ulug' bir kunda barcha odamlar, butun olamlar Parvardigori huzurida tik turib hisob kitob beradigan qiyomat kunida qayta tirilguvchi ekanliklarini o'ylamaydilarmi? Birodarlar, birodar haqqini yeyotganda, namozga beparvo bo'layotganda, ibodatdan beparvo bo'layotganda o'lib Allohni oldida turishlik esidan chiqib qolyaptimi odamlardan? Mo'min odamni boshqalardan farqi shundaki, g'aybga iymon keltiradi. Ya'ni o'lganimdan keyin javob berishim kerak deydi-da, juda ko'p ishlardan o'zini tiyadi. Boshqalardan farqi shunda. Ertaga hisob kitobda borligiga ishonadi u. İnne haulâi yuhibbûne l-âcile ve yazarûne varâhum yevmen thakîle. Elbette o kafirler nak dünyanı suyurlar. Şu dünyada yaxşı görədilər.
Ve ortadagi og'ir kunni, qiyomatni esa tark qiluvlar. Ya'ni u kun uchun biror-bir amal qilishmaydi. Buguni bilan yashaydi. Ertasiga ular tayyorgarlik ko'rmaydi. Fazalika yawma idin yawmun asir alal kafirin g'ayru yasir. Chunki qachon qiyomat qoyim bo'lgan haqida xabar berib, burug'u chalinganida ana o'sha kun qiyin kundir, kofirlar uchun oson bo'lmagan kundir. Alloh taolodan qo'rqib mana shuni kelishiga tayyorgarlik ko'rishligimiz kerak bo'ladi. Birodarlar, bu dunyo hayoti chivinni qonatiga arzimaydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda keladi, rasul aytadilar, agar bu dunyo deydi, ichidagi hamma narsasi bilan chivinni qonatishalik qadri bo'lganida Alloh taolo bu dunyo hayotidan kofirlarga, ya'ni ne'matlaridan bitta qush suv ichganchalik miqdorcha ham bermasiz deydi. Ya'ni bu dunyo siz bilan men o'ylaganda zo'r narsa bo'lganida kofirga men bermasdim deydi Alloh taolo. Lekin qarab tursangiz, dunyoda Alloh kofirga ham mo'minga ham beryapti. Balki kofirlarga ko'proq berib qo'yapti. Arzimaydi bu dunyo fido bo'lishlikka. Ya ayyuhanna suttaqu robbakum inna zalzalatas saati shay'un azim. Ey insonlar, Parvardigoringizdan qo'rqingiz, zero qiyomat soati oldidagi zilzila ulug' dahshatli narsadir. Akalar 5 ball bo'pti deydi. G'ichir-g'ichir qilib kelsa, vallohu alam hech kimi puli uyi ko'zi ko'rinmasa kerak. G'isir-g'isir qilib kelganda odamni oyog'i ham ishlamay qoladi. U bor yo'g'i bir 3 ball, 4 ballik qimillash bo'ladi. Endi qiyomatning dahshati, qiyomatning zilzilasi bu oson narsa bo'lmaydi. Alloh taolo buyuk narsa deb aytayapti. G'ichir-g'ichir bo'lib qolgan paytda nimangizni olasiz? Pulingizni olasizmi? Nimangizni olasiz? Joningizni olib tashqariga yugurasiz. Kiyimingizga ham qaramaysiz. Ya'ni mana shu yer qimillash insonni yuraganiga qanday bir qo'rquv bag'ishlaydi. Dunyoda o'zi qo'rquv soladi. Lekin qiyomatning dahshati Alloh taolay aytadi, buyuk narsa deydi. Uni ko'rar kuningizda, ya'ni qiyomat kunida emizayotgan onalar emizib turgan bolasini unutar. Ha, dunyoda ena bolasiga yuguradi, beshigini ko'taradi, beshigini quchoqlaydi. Yer qimillaganda bolasiga osiladi. Lekin qiyomat shunday dahshatki, emizib turgan bolasini tashlab yuboradi. Barcha homilador ayollar o'z homilasini tashlab yuborar. Odamlarni mast, alas holda ko'rursiz. Holbuki ular mast emas. Allohning azobi qattiqligidan, qo'rquvi buyukligidan aql qushlarini yo'qotib qo'yadi odamlar. Va la tahsabanna Alloh g'ofilan amma ya'malu zolimun. Dunyoda sizga biroz zulm qilsa, haqingizni olib ketsa, haqingizni undira olmasdan, unga javob bera olmasdan ishingiz ezilib qoladi. Tuhmat bo'ladi. Ig'vo bo'ladi. Isbotlay olmaysiz, zulm ko'rasiz. Shunda mo'min odam nima qalbiga yig'ishlaydi, xotirjamlaydi. Oxirat boru deysiz. Chunki hech kim yo'q sizni talab qila oladigan. Kimga bormang, siz nohaq bo'lib turaverasiz. Adolat bormi deb o'radi odamlar? Bor adolat. Lekin adolatni faqat dunyoda bo'lishini kutayotgan odam adashadi. Alloh taolo aytayapti: "Ey Muhammad, siz hargiz Alloh zolim kimsalarni qilayotgan amallardan g'ofil deb o'ylamang. Qanday qilib bir fojir, bir fosiq yoki bir kofir peshanasini yerga qo'yib Subhan robbiyal a'lo deyotgan, yaxshi ko'rgan bandasini haqqini olib kelsa, Alloh taolo tashab qo'yadi deysizmi? Hayvonda hayvonning haqqi qolmaydi-yu qiyomat kunida. Qanday qilib mo'minda haqqi qolsin, birodar? Innama yu'akhiruhum liyawmin tashqasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum va fidatuhum hawa. Faqat Alloh ularning jazolarini ko'zlari dahshatdan qotib qoladigan qo'rqinchli qiyomat kuniga qoldirmoqda xolos. Sabr qilib turinglar, olasizlar haqqingizni. Aksincha dunyoda yeb ketganiga xafa bo'lish emas, xursand bo'lish kerak mo'min. Chunki nariyada ko'paytirib olaman. Chunki Alloh taolo qiyomatda bir bandani do'zaxga kirgizib azoblasa, Allohning haqqini yeganligi uchun azoblaydi. Gunohlarni qilganligi uchun Alloh Karim, Alloh Karim kechiradi, chiq deydi. Kel jannatga dedi, men kechdim haqqimni. Jannatda eshigini oldiga borganda, lekin mana bu odamlarda senda haqqi bor. Shularni rozi qilib oldi. Ana shu kunda asqatadi shu haqlarimiz. Shuning uchun haqqingizni yeb ketgan bo'lsa, usta bo'lsangiz, ishlatib haqqingizni bermagan bo'lsa, arzimagan bahona topib, yoki bermasdan cho'zib yurgan bo'lsa, ko'p ham siqilib yuravermang. Agar bu koinotda hayotning ikkinchi qismi deb ishonadigan bo'lsangiz, qarasang, yiyapti, haqqidan qo'rqmayapti hech kimi, zulmni qilyapti, ishib semirib chiroyli yashayapti.
Halsizden bitti hatalı yutup alsa teş çıkıyordu bir etizden. Özü keçi özelliği sağdada bir 50 son aşı yok getirdi, o da inlemeyip koyuldum da büyün yaman çıktı. 50 son ötüp geçse teşip çıkıyordu bir etizden. Yani de 50 milyonla bir var ekken basa, teşip çıkmayken basa buradalar, hattırcan bolelik. Allah da Allah'a da uzat. Ular ne kıyamet günü yapma yaptı diyordu. O günü ular başlarını asmanga kötürgen halları da çakırılgen, hesap kitap üçün çakırılgen tamanga çapurlar, közleri özlerge kaytmaydı. Yani korku şuna kadar oladı ki közü katıp oladı adamla. Hem de dilleri dahşattan bomboş yapaladı. Bizim dilimiz dahşattan bomboş yapaladı. Yırkımınla gendi. Üç halatizi esleyin de kimligiz, nümeligiz, familiz, neşbuliz varlığı, kanakan başınız varlığı, kays köşede turganiz neşte esizgi kemiydi. Bana şu dahşattan yürüyordu boş yapalışı oladı. Lekin hani yırkımınlaş tohta genden ki özüzge kerasız. Çıkıp götürüp bize kara. Hamıyor taşap. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ اِنْ كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا اَسَّمَاءُ مُنْفَطِرٌ بِهِ كَانَ وَعَدُهُ مَفْعُولًا Bas, eğer sizler kafir bulsanızlar, öz dahşatı bilen, balalarının saçlarını akartırıp, çallarına elentirip koyadırken, künnün azabıdan kandil saklanırsınlar. Kıyamet şimdi dahşat ki, akıl kuşu cahide katta kişilemez. Yörgeydeki çakalağını karatıp, saçlarını akartırıp, yüzlerini buruşturup, yörgeydeki çalga elentirip taşıydı. O halen ki bu, akli yetiyordurken bandamaz bu. Bu hali gödek bu. Akli yok bunu. Lekin dahşat bana şunu yakarlılık kesa olarak dolardı. O dahşatli kün sebepli Osman ham yer ham yorul güçüdür. Allah'ın ibadası amel göç güçüdür. Etibar verirken bu sırada nek ayet okuyak biz. İsrafını bari yok bir madde den vurup koyuştaki kainat nizamı bozulup hamile aslını üstü omketi yaptı. Bu bitti mahluk. Yani halik ozı kandı kudret ekesekin. Bu bitti farişte halas. Bir madde püfrek koygenliğe dünya aslını üstünü omketiyken de büyük kudret ekesi bugün Allah özü kanaka kudreti barakin. Biz mana şunday Allohni bandalarimiz birodarlar. Ana şunday Allohni ibodatxonasiga kelib peshonamizga qo'yib turibmiz. Parvardigor, biz seni qullaringmiz. Sen bizni Robbimizsan deb turibmiz. Mana shu uchun Alloh yaxshi ko'radi siz bilan bizni. Fa iza nufiha fis suri nafhatun wahida va humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idin waqatil waqiya wa inshaqqatis samaa'u fa hiya yawma idin wahiya. Bas qachon sur bir chalinganida va tog'u yerlar, yer u tog'lar o'z joylaridan ko'tarilib, bir-birlari bilan urib chalparchin bo'lganida. Ana o'sha kunda voqea voqea bo'lar, ya'ni qiyomat sodir bo'lar va osmon yorilar. Tog' yer titilib, bir-biri bilan to'qnashadi. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka. Yo'q. Bunday kirdikorlaringizni qaytingiz. Qachon yer zilzilaga tushib barcha narsa chirparchin qilinganida. Yawma tarjuful ardu val jibalu fakanatil jibalu katiban mahila. U kunda yer va tog'lar titroqqa tushar va u tog'lar to'kilib turguvchi qum tepalarga aylanib qolar. Mana shu tog'lar qum bo'lib ketadi deyapti Alloh taolo. Va takunul jibalu kal ahnil manfush. Mana shu buyuk tog'lar titilgan jundek osmonda uchib yuradi. Bu qanaqa shamol bo'ladi? Qanaqa kun bo'ladi ki, o'rnidan qimirlatishlikka biz qodir bo'lmagan shunday bir og'ir tog'lar titilgan jundek uchib yuradigan bo'lsa. Va izal biharu sujjirat. Dengizlar tandir kabi qizitilganda va suv o'rniga olov bilan to'lganida. Dengizni suvlari qaynab, olov o'rnida turgandek bo'ladi. Va izas samaa'un fatarat. Osmon yorilganda, yoriladigan narsa yo'q osmonda. Yoriladigan narsa faqat qattiq narsa bo'ladi. Sinadigan yoki yirtiladigan narsa. Osmonni qo'l bilan ushlab olmaydi. Lekin mana shu osmonda Alloh taolo yoriladi, yirtiladi deb aytadi. Fa iza shaqqatis samaa'u fa kanat wardatan kaddihan. Endi qachon qiyomat qoyim bo'lgach, osmon yorilib, jahannam haroratidan qizib ketgan teri kabi qizarib qolganida. Osmon qizarib ketadi issiqdan. Osmon yorilib, rangi xuddi tutundek oq, qizil, sariq boshqa ranglarga kiradi uslanib. Osmonda yulduzlar larzaga kelib, yerga qulay boshlaydi. Dengizlar ularni tushishdan yorilib, qirg'oqlardan toshib ketadi. Va idan nujumun kadarot, yulduzlar ham o'z falaklarida to'kilganida. Qiyomat kunida oy bilan quyosh bir yerga keltiriladi. La uqsimu bi yawmil qiyama
ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامة بلى قادرين على أن نسوي بنانا. Müşriler kıyamet bor desa, ahiret bor desa, aytishardiki, ha bu çirib yo'q bo'lib ketsak, qanday qilib bu çirib turib bo'lib ketgan jasadimiz yana Alloh tiriltiradi desa, Alloh aytibdiki, men qiyomat kuniga qasam ichurman. Va men malomatgo'y nafsga qasam ichurmanki, hech shak shubhasiz qayta tirilib hisob kitob qilinursizlar. Inson biz uni chirib tuproqqa aylanib ketgan suyaklarini hargiz to'play olmaz deb gumon qilurmi? Yo'q. Biz uning barmoqlarini ham tikilab joyiga keltirishga qodir bo'lgan zotmiz. Mana ko'p aytganmiz. Kriminalistika fan rivojlanganda insonning barmog'ini izi boshqa insonning barmog'iga o'xshamas ekan. Lekin 1400 yil burun Qur'oni Karimda Alloh taolo barmog'ingni uchigacha to'lab qo'yaman deyapti. Bu Qur'ondagi ilmiy mo'jizalarga dalolat qilardi. Ikkita insonning barmog'ini izi emas, monovi barmog'ini mono barmog'iga izi o'xshamaydi. Endi tasavvur qiling, nechchi xil variant, nechchi xil kombinatsiya bor. Hozir yashab turgan 7 milliard odamni 2 ga ko'paytiringda, ana shu barmoqlardagi chiziqni kombinatsiyasini chiqarib ko'ring, matematikani tushunsangiz. Va odam alayhisalomdan beri qancha odam kelib ketdi? Qiyomatgacha qancha kelib ketadi? Bu kombinatsiya takrorlanarmikin? Balki inson oldida kelgusi hayotda ham fisq fujur, gunoh amallarni qilmoqni istab, qiyomat qachon o'zi deb qolar. Bas, ko'rgan dahshatlaridan ko'z qamashib, osmondagi oy ham tutilgan holda, quyosh va oy birlashtirilgan vaqtda, ana o'sha kunda u inson u balo ofatlardan qayerga qochib qutulish mumkin deb qolar. Oy bilan quyosh to'qnashadi. Mana fizikani o'qisak yoki bir boshqa bir fan aniq fan o'qiyotgan bo'lsak fanlarni mana shu yer shari aylanishligida agar bir sekund sekinlab qolsa, quyosh tushgan joy kuyib ketadi deydi. Quyosh tushmagan joy muzlab ketadi deydi. Bir sekund. Endi agar bir sekund tezlab ketsa, yerda bittagi hamma narsa ko'tarilib ketadi deydi. Sekundiga, millimetriga, mikroniga hisob kitob qo'yilgan mana shu dunyo qiyomat qoyim bo'lganda o'zini nizomidan buzilib chiqib ketadi. Jabbor Xoliq kelib osmonni yerni o'zining qo'li bilan ushlaydi. Wa ma qadarulloha haqqo qadrihi wal ardu jami'an qabzatuhu yawmal qiyama was samawati matwiyatun bi yaminihi. Ular Allohni to'g'ri taniy olmadilar. Butun yer qiyomat kunida uning qabzasi changalidadir. Osmonlar esa uning qudrat qo'liga yig'ilgandir. U zot ularning shirklaridan pok va yuksakdir. Biz uni arzimagan bir qismimiz. Mana shu koinot, 7 qavat osmon, osmondagi galaktika degan bo'lsak, bizning galaktikamiz hech narsa emas. Lekin qanchalik katta. Shularning hammasi butun koinot Alloh taolaning changalida bo'ladi deb aytilyapti. Alloh taolaning qudrati, Alloh taolaning azamati qanchalik buyuk. Yawma natvis samaa'a kataayyis sijilli lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Va'dan aleyna inna kunna fa'ilin. Alloh taolo nima yo'xshatyapti osmonni? Diqqat qilib turinglar. Palosni yig'ishtirib yumaloq qilib qo'yamiz, tikka qilib qo'yamiz. Yig'ishtirib qo'ydik deymiz. U kunda biz osmonni ham xuddi maktub yozilgan sahifani o'ragan yangliq o'rab, birinchi marta qanday yaratgan bo'lsak, o'sh holga qaytaramiz. Bu bizning zimmamizdagi va'dadir. Albatta biz shunday qilgudishimiz. Osmonda Alloh taolo shuni yig'ishtirib olib qo'yadi deyapti. Qayerga olib qo'yadi? Osmonda olib qo'ysa nima qoladi u yerda? Nizom buziladi. Osmon va yerdagi hamma o'ladi. Kullu man alayha fan va yabqa wajhu robbika zul jalali val ikrom. Yer yuzidagi barcha jonzot fonidir. Buyuklik va karam sohibi bo'lgan Parvardigoringizning yuzi o'zingina mangu boqiy qolur. Jamiyki tiriklar o'ladi. Faqatgina haqiqiy hay bo'lgan Alloh tirik bo'ladi. Bu vayron bo'lgan, ostin ustun bo'lgan koinotga qarab Alloh taolo nido qiladi. Dunyoda tog'iylar bor. Haddan oshgan zolimlar bor. Mutakabbirlar bor, jabborlar bor. Gapi ikki qilmaydigan amaldorlar, podshohlar bor. Polvonlar bor, boylar bor. Yer yuziga hukmronlikda da'vo qilganlar bor. Mana shu kunda ular qayerda bo'ladi? Mana shunday dunyo ostin ustun bo'lib turgan paytda
Alloh taolo butun dunyoni o'zining qabzasiga, koinot shuni ushlagan holda aytadiki, Buxoriy va Muslim rivoyat qilinadi. Osmonni Alloh ushlaydi, dedi Rasululloh. So'ngra yerni podshohlari qani? Mutakabbirlar qani? Jabborlar qani deb so'raydi, hech kim javob bermaydi. Boshqa rivoyatda men podshohman, men jabborman, men mutakabbirman, jabborlar qani? Mutakabbirlar qani? Jabborlar qani? Mutakabbirlar qani deydi. Limanil mulkul yawm? Bugun mulk kimniki deydi Alloh taolo. Hech kim javob bermaydi. Chunki hech kim qolmagan. O'zi javob beradi. Lillahil vahidil qahhar. Yagona qahhor bo'lgan zotning mulki. Insonlar Allohni to'g'ri tanay olmadilar. Odamlarga kibr qilayotganlar qayda qoladi shu kunda? Odamlarda taqdirni osonlik bilan hal qilib qo'yayotganlar qayda qoladi? Haddidan oshgan zolimlar qayerda qoladi? Mutakabbir podshohlar qayerda qoladi? Ey odam bolasi, nimaga takabbur qilasan? Nimaga kibr qilasan? Kimsan? Takabburlik qilgani kimsan? Axir asling najosat, qorning to'la najosat, qabrga kirganda to'la najosat bo'lsang. Axir sen siydi yo'lidan bir marta u yoqqa, bir marta qabrga bu yoqqa yurgan bo'lsang, qo'lingda na bir o'zingni tiriltirish yoki o'ldirish qo'lingda bo'lmasa, nimaga kirlasan? Insonni ya yo'qol inson, ma g'orraka bi robbikal karim. Inson bolasi karim bo'lgan Parvardigoringa ibodat qilishingdan seni nima g'ururlantirib qo'ydi? Nimaga ishonyapsan? Nimaga ishonyapsan? Dunyoni menman degan podshohlaridan Namrud ana uhyi va umid. Ibrohim alayhisalom Alloh o'ldirib tiltiradi desa, "A men ham o'ldirib tiltiraman" dedi. Bor ikkita mahbus topib ke dedi. Ikkalasi o'limga hukm qilingan edi. Mononi dedi, "O'ldiringlar, mononi qo'yib yuboringlar" dedi. "Mana men tiriltirib o'ldirdim" dedi. Alloh tiriltirishi, o'ldirishi bilan bunikini farqi bor. Shu Namrudni Alloh taolo, birodarlar, bir chivin bilan halok qildi. Mana shu mutakabbirni shunday xor qildiki, rivoyatlarda shu chivin burniga kirib ketdi, yana cho'loq bo'ladi u chivin. Chivin qimirlagan paytda oyoq kiyimlar bilan boshiga urishganida shunda chivin to'xtar ekan, shunda orom olar ekan. Alloh xor qilgani ko'ringki, xudolikni da'vo qilayotgan eng qudratli bo'lgan podshohni boshiga kirgan, burniga kirgan chivin boshiga oyoq kiyim bilan urishga sabab bo'lyapti. Alloh taolo xor qildi. Inson kibr qilishga zarracha haqqi yo'q. Qalbida zarracha kibr bor odam jannatga kirmaydi. Walahul kibriyau fis samawati val ard va huval azizul hakim. Osmonlar va yerdagi barcha buyuklik yolg'iz unikidir. U qudrat va hikmat sohibidir. Rasululloh mana shu oyatni o'qib turib aytadilar. Alloh o'zini o'g'lab, men podshohman, men jabborman, men mutakabbirman, men azizman, men karimman. Payg'ambarimiz shu so'zlar aytganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turgan minbar titradi deydi. Ya'ni bu mashhadda dahshatliligidan, Alloh taolaning sifatlagiligidan, bu holat ulug'ligidan payg'ambarimiz bergan mana shunday bir so'zlarga payg'ambarimiz minbari titradi. Payg'ambarimiz yiqilib tushamikan deb qo'rqib ketdim deydi. Abdulloh ibn Umar. Abu Hurayra rivoyat qilinadi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytilar insonlar mana shunday vayron bo'lgan holatda, yerlar yorilgan, dengizlar qayrab tugagan, yulduzlar to'kilgan, osmon sidirlab tashalgan, tog'lar jundek uchib yurgan holatda payg'ambarimiz aytadi, shu holatda mahluqotlar 40 qoladi dedi. Abu Hurayradan, "Ya Abu Hurayra, 40 kunmi?" deydi. Dedi, "Abayt. Unaqa emas" dedi. "40 oymi?" dedi. "Abayt. Unaqa emas" dedi. 40 yilmi dedi? Unaqa emas dedi. Bu 40 yilmi, kunmi, oymi, ming yillikmi? Alloh taoloning o'zigagina ma'lum bo'ladi. Birinchi nafqa cholingandan ikkinchi nafqagacha bo'lgan muddat Alloh bilgan 40. Va nufiqa fis-suri fasoiqa man fis-samawati va man fil-ard illa man sha'a Alloh, thumma nufiqa fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Sur chalindi-yu osmonlar va yerdagi bor jonzot o'ldi. Faqat Alloh xohlagan zotlargina tirik qoldilar. So'ngra u ikkinchi bor chalindi-da, banogoh ular, ya'ni barcha xaloyiq qayta tirildi. Qabrlaridan turib Allohning amriga ko'z tutdilar. Inshaalloh ertaga bo'ladigan suhbatimizda surni ikkinchi marta chalish haqida suhbat olib boramiz. Insonlar qabrlardan chiqib qanday qilib unib o'tishliklari va mahshargohga qarab yurib borishlarini aytamiz. Aqulu qawli hada va astag'firullohu lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah Teala özü bilgen 40 ötgeç. Sahabalar İbn Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan 40 gün mü, ay mı, yıl mı deb sorganida onu deyemez dedi. Yani bu 40 insanlar vafat qilganlardan keyin bo'ladigan 40 ay mı, yıl mı? Künümü Allah subhanahu wa ta'ala'nın özü yine malum. Bana şu 40 ötgeç Allah subhanahu wa ta'ala israfını tırıltıradı. Hem de onge sürünü ikinci metufaşlikke emir beradı. Mâ yanzuruna illa sayhaten vahideten ta'huduhum ve hum yahissimun. Fela yastati'una tavsiyeten ve la ila ahlihim yerci'un. Ve nufiqa fissuri fe izâhum minel ecdâthi ila rabbihim yensilûn. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون ular faqat birgina dahshatli qichqiriqni kutmoqdalar xolos. U ularni o'limdan mutlaqo bexabar hollarida ko'cha-ko'y va bozorlarda bir-birlari bilan janjallashib turganlarida olib ketar. Bas ular na biron nasihat qilishga va na uylarga qaytishga qodir bo'lurlar. Qiyomat soati kelib, farishta Isrofilning suri chalinishi bilan banogoh ular qabrlardan Parvardigorlari huzuriga hisob kitob uchun sug'urilib chiqurlar. Ikkinchi Isrofilning nafasidan keyin qabrdan chiqar ekan ular o'zlariga o'zlari aytadi. Ular ey bizlarga o'lim bo'lsin. Kim bizlarni yotgan joyimizdan, qabrlarimizdan turg'azdi deganlarida ularga aytilur. Mana shu Rahmon va'da qilgan va payg'ambarlar rost so'zlagan narsa qiyomatdir. Faqatgina bir dahshatli qichirg'i bo'lar u, banogoh ularning barchalari bizning dargohimizda hozir qilinguchidirlar. Inson o'lib ikkinchi marta tirilishligi mana shu ikkinchi nafadan keyin sodir bo'ladi. Ular qabrlardan chiqar ekan dunyoda qancha turganligi haqida bir-biri bilan so'roq savol qilishadi. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا فرشتلار وروح مقداره uzunligi 50,000 yil bo'lgan bir kunda ya'ni qiyomat kunida u zotning huzuriga ko'tarilur. Bas ey Muhammad alayhisalom kofirlarning azor aziyatlariga chiroyli sabr faqat bilan sabr qiling. Chunki ular qiyomat kunini uzoq deb bilurlar, biz esa uni yaqinligini bilurmiz. Qiyomatni bir kuni 50,000 yilga barobar deyilyapti. Inson qancha yashaydi? 50 yil yashaydi, 60 yil yashaydi, bir 100 yil yashaydi. 50,000 yilda oldida bu qanday bir muddat? Qabrdan chiqarkan ular qancha turgan haqida bir o'ylanib qoladilar. Va yawma yahshuruhum ka'allam yalbatu illa sa'atan minan nahar. Ular ne? Allah, yani müşriklerine hisob kitob qilish uchun to'playadigan kunda ular bu dunyoda go'yoki kunduzi bir soatgina turgandek, yashagandek bir-birlarini tanirlar. Ya'ni qancha turdinglar desa, bir kun yoki bir yarim kun deydi. Kannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Ular u qiyomatni ko'radigan kunda bu dunyoda go'yo bir peshindan so'ng yoki choshgoh paytida turgandek bir kun ham yashamagandek bo'lib qolurlar. Agar u kun emas, mana hozirgi kunimiz haqida fikr qilsak, mashada kim bo'lishdan qat'iy nazar, nechiga kirgan bo'lishdan qat'iy nazar, ozgina mulohaza qilsa, bir kun yashaganga o'xshamaydi. O'ylab ko'raylik-da, 60 ga kirgan ham shunday deydi, bir uxlab turgan deyman deydi. 15 ga kirgan ham shundaqa. Insonning o'tgan umri bir kunga arzimay qoladi. Qiyomat kunida mana shu narsani yaqqol ko'rib qoladi. Nahnu a'lamu bima yaqulun iz yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa yawma. Biz ularning aytadigan so'zlarini juda yaxshi bilamiz. Ularning eng to'g'ri yo'l tutgan donolari bir kungina turdilar deydi. Biz hozir nima haqida gaplashyapmiz? Go'rdan insonlar ikkinchi marta tirilib chiqar ekan, sur ikkinchi marta cholinganda chiqib turib, ular nimalar haqida bas qilishligi, nimalar haqida so'rash haqida gaplashyapmiz. Qabrdan chiqib qancha turdik dunyoda deydi. Desa bir kun yoki bir yarim kun deydi. Yoki bir soat deydi.
Vaholanki 60 yil, 600 yil ehtimol 1000 yillar yashagan odamlar bo'ladi. Dunyo hayoti ozgina. Ad-dunyo sa'a faj'alha ta'at. Dunyo bir soatlik hayot deydi. Bir soatlik hayot. Mana shu bir soatni toatga, ibodatga aylantiringlar. Ya'ni bir soat qiyinchilik, keyin yaxshi bo'lib ketadi desa, bir soat sabr qiladi. Ozgina sabr qilib o'tib ketadi deydi, sabr qilinadi. Bu dunyo ham mana shu bir soatlik mashaqqat. Bir soat sabr qilsa o'tib ketadi dunyo. Qala kam labistum fil ardi adada sinin. Qalu labisna yawman aw ba'da yawm fas'alil adin. Ular aytdilar. Yerda qancha yil turdinglar dedi Alloh. Ular javob berib aytishdiki, bir kun yo yarim kun. Sanab turguvchi farishtalaringdan so'ra. Alloh dedi, agar sizlar biladigan bo'lsangizlar, dunyoda juda oz turdingiz. Ya'ni sizlar abadiy deb o'ylagan hayot aslida juda oz narsa edi. Yoki sizlarning gumoningizcha, afa hasibtum annama xaloqnakum abatan, Alloh so'rayapti bizdan. Yoki sizlarning gumoningizcha, biz sizlarni behuda, ya'ni dunyoda sizlarga biror vazifa bermasdan, oxirat hisob-kitob qilinmaydigan qilib yaratdik-ku, sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi? Undoq emas. Bekarga keldinglarmi dunyoga deyapti. Dunyo abas, o'yin-kulgi, bekarchilik emas. Allohga qasam, albatta bir kun qaytarilamiz. Allohga qasam, albatta bir kun o'lamiz, bir kun ko'milib yerdan qayta albatta chiqamiz. Ikkinchi nafha bilan yer yoriladi. Insonlar yerdan xuddi o'simliklar o'sib chiqqandek chiqishni boshlaydi. Birinchi bo'lib qabri yoriladigan kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallam bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat kuni odam farzandlarining sayyidi men bo'laman. Birinchi bo'lib mening qabrim yoriladi. Birinchi bo'lib shafoat qiluvchi va shafoati qabul qilinuvchi men bo'laman. Insonlarni mana shu osmoni yer titilib yo'q bo'lib ketganidan keyin, yer tekis holatga keltirilgandan keyin qanday qaytadan chiqishligi haqida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan hadislarda, kitobda nohata bir ajib, daqiq vasf keltirilgan. Alloh taolo insonlarni qiyomat kunida yerdan chiqib kelishligini nimaga o'xshatadi? Wa huwa allazi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit. U shunday zotki o'z rahmatini, ya'ni yomg'irini oldidan xushxabar qilib shobonni yuboradi. Qachonki ular vazmin bulutlarni ko'tarib kelgach, biz uni, ya'ni bulutni chanqoq o'lik shaharga yog'dirurmiz. Bas unga suv yomg'ir yog'dirib, uning yordamida har turli mevalar chiqarurmiz. Demak, o'li yerga Alloh taolo yomg'irni oborib yog'dirib, ko'katlarni chiqargandek, o'liklarni ham o'z joylaridan mana shunday chiqarurmiz. Shoyat eslatma, ibrat olsangizlar. O'lib yotgan yerga yomg'ir yog'adi, ertasi kuni kelsiz, ko'karib bir narsa chiqqan bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagandek, insonlar qirilib yo'q bo'lib ketgan mahshargohga, tekis bo'lib qolgan mahshargohga Alloh taolo shunday bir yomg'ir yog'diradi. Insonlar ko'katlar o'sib chiqqandek o'sib chiqadi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadislarda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar. Ikki nafha orasida 40 bor. So'ngra osmondan suv tushiriladi. O'liklar xuddi ko'katlar o'sgandek, ungandek unib o'sadilar. Insonni jasadida bitta bir a'zo bor. Shu a'zo yo'q bo'lmaydi. Insonni suyaklari, go'shtlari yoki boshqa a'zolari hammasi chirib yo'qib ketishlik hech kimga sir emas. Lekin bitta a'zo borki, bu hech qachon yo'q bo'lmaydi. Bu arab tilida ujubuz zanab deyiladi. Insonning umurtqa pog'onasining oxirida kichkinagina shunday bir suyak bo'ladi, arab tilida ujubuz zanab deyiladi. Mana shu narsa hozirgi kundagi fanni aniqlashga qaraganda kuydirib ham bo'lmas ekan uni. Parchalab ham bo'lmas ekan, yo'q bo'lmas ekan. Agar o'xshashi mumkin bo'lsa, o'sha bir ko'katni urug'i deb qo'yavering. Imom Muslim rivoyat qilgan sahih hadisda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, insonda bir suyak bor. Uni hech qachon yer yeb tugata olmaydi. Shu suyagidan insonni qayta tarkib topadi. Sahobalar, "Ya Rasululloh, u qaysi suyak deb so'raganlarida, ujubud zanab deb javob berdilar. Osmondan suv yog'ganida yer yorilib, ana shu uch suyakdan insonlar deya qattatdan tirilib chiqib keladilar. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun khashiyatan absaruhum tarhaquhum zilla zalika al-yawmul ladzi kanu yu'adun. U kunda, qiyomat kunida
Ular go'yo özleri sığınadigan butlarga qarab chopishayotgan de shoshilgan, ko'zlari quyi egilgan, xorlik ularni o'rab egallab olgan hollarida qabrlaridan chiqib kelurlar. Ya'ni rosakan payg'ambarlar aytgan narsa. Qur'onda aytilgan narsa rosakan, hisob-kitob rosakan. Endi chiqqandan keyin bildi, endi nima qiladi? Endi bo'ynini egib, ko'zini yerga qaratib, xor bo'lgan holda keladi. Mana shu hayotda dunyoda ularga va'da qilingan qiyomat kunidir. Kofir, munofiq, fosiqlar xorlangan holda tirilib chiqadilar. Fatavalla anhum yawma yad'u'd-da'i ila shay'in nukur. Ey Muhammad, siz ulardan yuz o'giring. Chorlaguchi Isrofil farishta notanish bo'lgan bir narsaga, ya'ni qiyomatdagi kofirlar uchun dahshatli hisob-kitobga chorlaydigan kunda ular, ya'ni kofirlar ko'zlari qo'rquvdan quyiga boqqan hollarda go'yo yoyilgan chigitka kabi qabrlardan chiqib kelurlar. Insonlarni qabrlardan chiqib kelishigini ko'pligi chigitkalarga o'xshatyapti Alloh taolo. Saranchada deb qo'yadi mana. Ba'zi mamlakatlarda chigitka bosganligini televizorda ko'rib qolamiz. Osmonni to'ldirib keladi. Agar biror ekin tikin maydoniga kiradigan bo'lsa, ko'pligidan ekinni yeb halok qilishadi. Insonlar qabrlaridan go'yo dunyoda bosib ketgan chigitkalardek to'planib kelishadi. Bu uzoq zamonlardan beri kofirlar ishonmagan, munkirlar inkor qilgan haq narsa edi. Man yuhyil izoma va hiya ramim. Qul yuhyiha allazi ansha'aha avvala marra va huwa bikulli xalqin alim. Utba ibn Robiya payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam inson o'lib, suyaklari chirib yo'q bo'lib ketgandan keyin qayta tiriladi desa, o'lib suyagi nohatta bir yumshab eskib ketgan odamni suyagini olib qo'li bilan ezib uqalab Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga mana shu suyak chirib turib og'ib ketgandan keyin kim tiriltiradi deb turib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuziga qarab otgan edi. Kim tiriltiradi buni deganida Alloh taolo javob berdi. U bizga chirib bitgan suyaklarni kim ham tiriltira olur deb misol keltirdi-yu, ammo o'zini bir tomchi suvdan yaralganligi esdan chiqib qoldi. Ey Muhammad ayting, u chirigan suyaklarni dastlab bir tomchi suvdan paydo qilgan zotni o'zi yana qaytadan yaratib qo'yaveradi. Ya'ni odatda bir narsani birinchi marta qilish qiyin. Bir marta qilib o'rganib olganingizdan keyin takrorlab qo'yishlik oson. Bir yangi mashinani yoki bir yangi bir kashfiyotni o'zi topish qiyin. Endi topganingizdan keyin yana bir marta takrorlab qo'yish oddiy narsa. Alloh taolaga birinchisi ham, ikkinchisi ham oson. Suya yo'qib ketgan, suya chirib ketgandan keyin qanday tiriladi turib, insonni aql olmayotgan bo'lsa, bu insonning aqli nutfadan yaralgan paytini bir eslab qo'ysin. Nima edi u? Shundan murakkab bo'lgan, puxta yaralgan insonni chiqargan Alloh taolo suya bo'lib ketgandan keyin qayta tiriltirishiga qodir emasmi? Bizni qiziqtirmaydi. Alloh tiriltiraman dedimi? Tamam. Biz iymon keltiraveramiz. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Alloh taolo bir narsani qilmoqchi bo'lsa, shunga bo'l dedi, tamam bo'ladi. Osmon yer vayron bo'ldi. Alloh yerni ham, osmonni ham yangitdan yaratdi. Yerni Alloh taolo mahshargoh qildi. Qur'onda shunday deydi Alloh taolo. Mana biz ko'rib turgan yer titilib yo'q bo'lib ketgandan keyin Alloh taolo boshqatdan yaratadi buni. Endi bu safar yaralishida tog'lari bo'lmaydi. Pas balati bo'lmaydi. O'ydim chuqur bo'lmaydi. Likob singari tekis bo'ladi. Bu boshqa yer bo'ladi endi. Yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was-samawat va barazu lillahil wahidil qahhar. Albatta Alloh g'olibdir va u yer boshqa yerga, osmonlar o'zga osmonlarga aylanib qoladigan hamda barcha odamlar yolg'iz va qudratli Allohga ro'baro bo'ladigan kunda qiyomatda albatta intiqom oluvchidir. Osmon yangi, yer yangi, insonni yaralishi ham yangitdan bo'ladi. Hamma narsa yangitdan boshlanadi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadisda Rasululloh aytadilar, odamlar qiyomat kunida oppoq, hech qanday pasporati bo'lmagan tep-tekis yer ustida tiriladilar. Palonchi davlat chegarasi, palonchining uyi, palonchining adiri, palonchining devoriga degan gap yo'q. Tekis oppoq sahifadek tekis oppoq yer ustida tiriladilar. Zalika yawmun yawmun majmu'un lahun nas va zalika yawmun mashhud. U kun
barcha odamlar to'planadigan va hozir bo'ladigan kun. Odam alayhissalomdan boshlab, balki undan burun nimaki yaralgan bo'lsa, qiyomat soatigacha kim yashagan bo'lsa, Alloh taolo hammasini bitta sur bilan o'ldirdi, endi ikkinchi surni nafqasi bilan qaytadan tiriltiradi. Qul innal avvalina val oxirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Ey Muhammad, ayting ularga, albatta avvalgilar ham, keyingilar ham ma'lum kundagi belgilangan vaqtga shubhasiz kelguchidir. Keyingi oyatni qaraymiz. Mana qabr haqida gaplashganimizda shunday bir narsalar o'tdiki, qabrga kirganga azob bor ekan. Endi qabrga kirmaganlargacha, cho'kib o'lgan bor, kuyib kul bo'lib ketgan bor, hayvonga yem bo'lib ketgan bor, portlab chachilib ketgan bor, ularga qanaqa muomala bo'ladi? Alloh taolo qodir zot. Aynama takunu yati bikumullohu jami'a. Qayerda bo'lmang, Alloh sizlarni hisob kitob uchun keltiradi. Kuyib kul bo'lib kulini to'rt tomonga chachib olsa ham, suvga cho'kib baliqlarga yem bo'lgan bo'lsa ham, hayvonlarga yirtqichlarga yem bo'lib ketgan bo'lsa ham, Alloh taolo aniq aytayaptiki, qayoqqa ketsanglar ham hisob kitob gap kelib qo'yaman men dedi. Albatta Alloh taolo har narsaga qodir bo'lgan zot. Va yawma nusayyirul jibala va taral arda barizatan va hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Alloh subhanahu va taolo u kunda biz ulardan birortasini qo'ymay yig'dik. Hech kim qolmaydi. Hech kim qolmaydi. Bu odamlarni Alloh jamlayman deyapti. Hali hayvonlar ham jamlanadi birodarlar. Hayvonda haq qolmay turgan paytda qanday qilib insonni, bandani bandada haq qolsin? وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِمْ يُحْشَرُونَ. Yerda sudralib yurgan har bir jonivor, osmonda qanot qoqayotgan har bir qush xuddi sizlar kabi jamoalardir. Kitobda keyin hammalari Parvardigori dargohiga to'planurlar. وَإِذَا الْوُحُوشُ xushirot. Vahshiy hayvonlar ham bir joyga to'planib qolgan paytda. Inson ham yig'iladi, jin ham yig'iladi, hatto hayvonlar ham birga yig'iladi qiyomat kunida. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadislarda rasululloh aytadilar: odamlar qiyomat kunida qabrlaridan chiqib keladi, yalang'och, yalang oyoq, sunnat xatna qilinmagan holatda. Erkak, ayol, yalang'och, yalang'oyoq xatna qilinmagan holatda chiqib keladi. Shu hadisni Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlarida oshonamiz: "Ya Rasululloh, erkak, ayol bo'lsa, yalang'och bo'lsa, bir-birini avratlariga ko'zi tushib bir noqulay holat bo'lmaydi" deganda rost. "Ey Oyisha, bu kun shunday bir dahshatli kunki, kishi g'amni kattaligidan yonida kim ketayotganligini ko'rmaydi. Uni erkak ayolligi emas, yonida biroq borligini ko'rmaydi. Likulli imrin minhum yawma idin sha'nun yughni. Chunki ulardan har bir kishi uchun u kunda o'ziga yetarli tashvish bo'lar. Agar mumkin bo'lsa, lillahil masalul a'la, qorni og'riyotgan odam o'sha mo'jizaga yetuvchi ko'ziga hech narsa ko'rinmaydi. Hech kim emas. Hech narsa ko'rinmaydi. Maqsad yetib olish. U hali u jazo balo emas u. G'am kirib qolgan qalbi bilan qonniga. Shu g'amdan qutulishlik uchun hech kimni ham ko'rmaydi. Ehtimol ko'chaga yurganda kiyimiga qarar, bitta odamni xafa qilib qo'yish edi, lekin g'am kirib qolgan paytda dunyoda jinday qonni og'riq qolsa hech kimni ko'rmay qo'yapti. Qiyomatda dahshat turgan paytda, jahannam ko'rsatilib qo'ygan paytda kishi yonida kim ketayotganligini ko'rmaydi. Ularning qo'rquvi mana shu holat gap kelib qo'ygan edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda aytadilar: "Haloyiqlar yerdan tirilib chiqib kelar ekan, ular yalang'och bo'ladi" dedi. Birinchi bo'lib kiyim kiyiladiganlardan Ibrohim Halilulloh bo'ladi. Alloh taolo anbiyo, siddiq, shahid va mu'minlarni boshqalardan ko'ra avval kiyintiradi. Ularni bu sharmandalik, yalang'och holatda turishligi ma'lum bir lahzalargina davom etadi. Alloh taolo birinchi bo'lib mana shularni kiyintiradi. Endi bandalarda tilishligi qanday bo'ldi? Xo'p, mahshargohga kelishdi.
Mahşarga kelishdi kofir musulmonlar. Kimisi kiyimli, kimisi yalang'och. Ularni mahşarda turishliklari dünyada yaşayan holatiga qarab turib har xil bo'ladi. Hamma bir xil turmaydi. Oqsoqollarimizga bashorat. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, kim islomda turib soch soqol oqarsa, qiyomat kunida mana shu oqargan soch soqollari u uchun nur bo'ladi. Ya'ni kim boshqa hadisda Alloh yo'lida qarasa, Allohni deb, Allohni dini deb yashagan bo'lsa, mana shu din yo'lida soch soqol oqargan bo'lsa, albatta u uchun qiyomatda nur bo'ladi. Agar banda tavhidda tursa, buni mashaqqatiga chidasa, kufr keltirmasa, islomda qaragan bo'lsa, qiyomatda nur bo'ladi dedi Rasululloh. Islomda 80 yashagan kishini Alloh taolo azoblagani hayo qiladi degan hadislar bor payg'ambarimizda. Islomda 80 yil umr ko'rgan kishi islomda shirk keltirmay, islomda talabiga javob berib yashagan bo'lsa, Alloh taolo hayo qiladi bu bandani azoblagani deydi. Namozxon tahorat bilan yurgan mu'minlar ham o'zlariga bir xos ko'rinishda bo'ladi. Hadisni o'qishdan burun mana oxirgi hadis. Hammamiz ko'rganmiz. Ot bo'ladi. Oyoq qo'llarini pastki qismi oppoq bo'ladi, peshonasida qashqasi bo'ladi. Nihoyatda chiroyli bo'ladi. U ot qorami yoki boshqa rangmi? Shu to'rala paychog'i oppoq, peshonasida shunday bir qashqasi bo'ladi, ziynat bo'ladi. Qiyomat kunida musulmon kishini tahorat olgan a'zolarida mana shunday nur taralib turadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Buxoriydan, mening ummatim qiyomat kunida tahorat asarlaridan peshonasi va qo'l oyoqlaridan nurlar chiqqan holda chaqiriladilar. Ya'ni bu ummat tahorat qilar ekanmi? Tahorata davomli bo'lar ekanmi? Peshonasidan nur, qo'l oyoqlardan nur chiqib turadi. Bu uni namozxonligini, tahoratda bo'lganligini va Muhammad alayhisolamga ummat bo'lganligini belgisi. Shuning uchun ulamolar aytadi, kim shu nurini doim o'zi bilan yurishligini xohlasa, doim tahoratli yursin deydi. Qiyinmi? Qiyinmi? Qiyin. Qiyin. Chunki qiyomatda nurga sabab bo'ladigan ishki, u oson bo'lmaydi u. Islomda qaysi ish oson, aytinglarchi? Qarab turadigan bo'lsangiz, islom bizga nimani buyurgan bo'lsa, albatta nafsimizga yoqmaydi haliga. Uyqudan turgin kelmaydi. Roza tutki kelmaydi nafsda. Hajga borib qiynangiz kelmaydi. Qiynanib topgan pulni bergiz kelmaydi. Jahlini yutgiz kelmaydi. Kechirib qo'yishni xolamaydi. O'zi imtihon bitta. Shu nafsingga yoqmagan narsani qilaverda, demak to'g'ri ish qilayotgan bo'lasan. Endi aksincha, nafsingga yoqqan ishni qilaver, so'ray nafsing nimani kusayapti. Shuni qilmay, demak to'g'ri ish qilgan bo'lasiz. Kofirlar yalang'och holda turadilar. Keyinchalik ular ham kiyintiriladi, lekin ularning kiyimi yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samawati wa barazulillahil wahidil qahhar wa taral mujrimina yawma idin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiran wa taghsha wujuhahum an-nar. Albatta Alloh g'olibdir va u yer boshqa yerga, osmonlar o'zga osmonlarga aylanib qoladigan hamda barcha odamlar yolg'iz va qudratli Allohga ro'bora bo'ladigan kunda Alloh intiqom olguchidir. Ey Muhammad, u kunda jinoyatchi kimsalarni kishanlar bilan bog'langan holda ko'rasiz. Ularning kiyimlari qora moydan bo'lib, yuzlarini olov o'rab olgan bo'lar. O'tdan bo'lgan kiyim kiyadi ular. Ularda ham kiyimi bo'ladi. Hayotda qilib o'tgan ishlariga yarasha kiyim kiyadi ular ham. Xuddi musulmon kishi u kunda kiyim kiygandek. Alloh subhanahu va taolo mana shu moydan bo'lgan kiyimni kiyib, olovda ichida qolishlikdan Alloh taolo hammamizga panoh bergan bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu vassalamu ala Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Insonlarni qiyomat kunida ikkinchi marta surga nafhor bo'lgandan keyin qayta tirilib, odamlar mahsharga qarab yurib borar ekanlar, kofirlar bir ajib ko'rinishlikda yuradi. Ular tirilgan joylaridan, mana shu tep-tekis qilib qo'yilgan yerga, Alloh taolaning yomg'iri yoqqandan keyin, ular xuddi o'simliklar o'sib chiqqandek yerdan unib chiqadilar dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. So'ngra ular mana shundagi bir yalang'och holatda, ba'zilari o'tdan bo'lgan libos bilan kiyingan holatda yurib borar ekan, kofirlar yuzlari bilan yurib boradi.
Nabi sallallohu alayhi vasallam quyidagi oyatlarni o'qidilar. Astaydu billah alladina yukhsharuna ala wujuhihim ila jahannam ulaika sharrum makana va adallu sabila. Yustuban hollarida jahannam tomonga sudraladigan kimsalar ana o'shalar eng ahvoli yomon va butunlay yo'ldan ozgan kimsalardir. Sahobalardan biri ya Rasululloh, qana qilib odam yuzi bilan yurishi mumkin? Ya'ni inson tasavvurga sig'dira olmaydi yuzi bilan yurib borishligini. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, axir uni oyog'i bilan yurgizib qo'ygan zot yuzi bilan yurgizib qo'yishga ham qodir-ku dedi. Ya'ni bu qanday ko'rinishda bo'lgani Alloh biladi, lekin yuzlari bilan sodir olib, yuzlari bilan yurib borishligi mana shu oyatdan ma'lum bo'ladi. Va nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan va bukman va summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Ularning qiyomat kunida holat qanday bo'ladi? Alloh kimni hidoyat qilsa, bas o'sha hidoyat topguchidir. O'zot kimni adashtirsa, yo'ldan ozdirsa, ular uchun unga o'zga do'st madadkorlar topa olmassiz. Qiyomat kunida yustuban hollarida ko'r, soqov, kar qilib tiriltirilamiz. Ularning borar joylari jahannamdir. Hech har qachon jahannam o'ti tutsaysa, biz ularga olovni lovullatib yuboramiz. Dunyoda ba'zi bir odamlarga Allohning oyatlarini o'qib berilsa, yuragi siqiladi. Eshitishni xohlamaydi. Ya'ni bu narsani xohlamasligini ochiqdan-ochiq aytadi. Kecha bir ukamiz aytib beryapti, mashinasini to'xtatgan ekan, bir odam chiqib o'tirib, Qur'on qo'yilgan ekan, ananingni o'chirib qo'y demiş. Ya'ni ko'ring, Allohning kalomi o'qilsa, o'chirib qo'y deydi. O'chirib turib tushuntirsa, gapirmang menga, kerak emas bu narsa deydi. Ya'ni bu qanday qalblarki, Allohning so'zini eshitgan paytda siqiladi. Kim bu qalblar? Allohning oyatlarini eshitganda, Allohning mo'jizalarini ko'rganda, xuddi eshitmagandek, ko'rmagandek yashagan kimsalar qiyomat kunida ko'r holatda tiriladi. Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka va nahshuruhum yawmal qiyamati a'ma. Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, bas albatta uning uchun tang baxtsiz hayot bo'lar va biz uni qiyomat kunida ko'r holatda tiriltiramiz. Qala robbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. U Parvardigorim, nega meni ko'r qilib tiriltirding? Axir ko'rar edim-ku degan edi. Qala kazalika atatki ayatuna fanasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Alloh aytdi u ko'zi ko'r bo'lib turilgan bandaga. Shunday. Senga bizning oyat mo'jizalarimiz kelganida ularni unutding. Bugun sen ham ana shunday unutularsan. Ya'ni ko'zingni yumib ko'r bo'lganmisanmi? Bu kunda ko'zing ko'rgan bo'lsa ham dunyoda ko'r holatda tirilasan. Ko'zlari ko'r, hollari bir xor bo'lgan hamda yuzlari bilan jahannamga yurib boradigan kofirlarning ahvoli shu bo'ladi. Oyatlar kelgan, kitob tilovat qilingan, mavizalar bo'lgan, ibratlar ko'rsatilgan, lekin quloq tutgan emas. Beparvo tashlagan, qiyomat kunida bular ham Allohning rahmatidan beparvo holatda bir chekka tashlab qo'yiladi. Ular ko'r, kar, soqov va yuzlari bilan sudralib boradilar. Alloh taolo ularga zarracha marhamatini ko'rsatmaydi. Yawma yunfahu fis-suri va nahshurul mujrimina yawma izin zurqa. Ularning rangi qanday ahvolda bo'ladi? U sur chalanadigan kundir. U kunda biz jinoyatchi kofir kimsalarni ko'zlarini ko'k, ya'ni nursiz, yuzlari qaro bo'lgan hollarda yig'urmiz. Ya'ni Allohning azobidan qo'rqqanligidan ko'zida ko'klik, rangida qarolik paydo bo'ladi. Bu ularga tushib qolgan dahshatning bir holati. Ular o'zaro shivirlashib, dunyoda 10 kungina turdinglar dedilar. Biz ularning aytadigan so'zlarini juda yaxshi bilarmiz. Ularning eng to'g'ri yo'l tutgan donolari bir kungina turdinglar dedilar. 10 kuncha turdik desa, eng aqllisi, eng to'g'ri gapni gapirayotgani bir kun turdik deydi. Insonlar mana shunday mahshargohga yig'ilib kelar ekanlar, quyosh asta-sekinlik bilan pasayib, yaqinlasha boshlaydi. Yaqinlashadi, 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 1 kilometr yoki 1,5 kilometr masofa kelib to'xtaydi. Ya'ni necha millionlagan kilometr uzoqdagi quyoshni yorug'i yerga qanaqa bir issiqlik beradi? Qanday yorug'lik issiqlik beradi? Mana shu yorug'likda kunduzi turib qolsangiz, 1,5 soat qoqish chiqib qoladi, shoptolis chiqib. Endi bu 1,5 kilometr masofa kelgandagi tasavvur qiling insonlar ahvolini. Kuyib ketmaydi. Ölüp qolmaydi, chunki ölüm yo'q endi.
Ölüm bir mette bu arada. Kullu nefsin zaiqatul maut. Dünyadaki her kança azab, meşakkat, her kança bir kıyna kattı bulmasın, bitti ölse kurtaradı insan. Lekin bu günde ölüm bu miydi? Ulardan ter aka başlaydı tanalardan. Mana şu halatta, ular terlerige, batıp durgen payetlerde, mumun kişiler, özlerinin enbiyalarının aldı da, ularge berilgen havuzlardan su uçup duradılar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an'da o kişiye berilgen, mana zikirikegen Kevser havuzu hakkıda yapıradı. İnne a'taynakel kevser, fasallili rabbike venher. Elbette biz sizge Kevser'ni ata ettik, dedi Allah Teala. İmam Buhari ve Müslim kedirgen hadislerde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem etediler. Menin havuzumun uzunluğu bir aylık mesafeçelik uzağıydı. Bir ayda kişi kança uzağa mesafeye boralasa, havuzun uzunluğu düşündük. Çekeleri tep tek kes. Yani törbütçek havuz bu havuz. Onun suyu sütten appakırak. Hidi müşkten körak şubayırak. İdişleri ise, su alıp içerdiğin idişleri ise, Osmanlı'daki yıldızlarının sanakıça. Ondan bir madde içken kişi, herkes çankağını mergeni bilmiydi. Cennetke kirgeninde senge çankağışlık, yoki aç kalışlığı yok diyordu Allah da Allah. İnsan ne mi üçün yiyip, ne mi üçün içeli onda? Karnı açmasa, avukatta ne giydi? Çankamasa, ne mi su içeli? Kasar havuzdan bir madde içken kişi, çankağ degen kasarını isten çıkaradı. Rasulullah Vesselam başka hadislerde aytadılar ki, onun yani Kevser'nin suyu, kordan köre apakrak, asaldan köre şirinrak, idişlerinin adadı, Osmondagi yulduzlarning sanog'idan ko'ra ko'proq. Nabi sollallohu alayhi vasallam davom etadi shu hadisda. Xuddi bir kishi boshqalarini tuyalarini o'zini suv ichadigan hovuzidan to'sgandek, boshqa ummatlarni men qaytarib turaman, faqat meni ummatim keladi deydi. Shunda sahobiy Rasululloh, "Bizni taniysizmi u kunda?" "Bizni taniysizmi?" deganda aytgan ekanki, "Ha" deydi. "U kunda sizlarda, hech kimda, sizlardan boshqa hech kimda bo'lmaydigan bir alomat bor." Nima edi alomat? "Meni oldimga taharat izlaridan, g'urron muhajjalin holatda, ana shu qo'llaridan, oyoqlaridan, taharat qilinadigan a'zolardan nur chiqqan holatda kelasizlar" dedi. Taharat sabab nurga ega bo'ladigan, mana shu Kavsar suvidan ichadiganlarga mana shu muborak bo'lsin bashorat. Parvardigor mana shu bashoratingiz bilan bizga qilgan bo'lsin. Sutdan oppoqroq, asaldan shirinroq, unda ikki tannov bo'ladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ikkita tannov mana shu hovuzga suvni quyib turadi. Bu tannovlarning boshi jannatdan chiqib keladi. Bu jannatdan oqadigan daryoki mahshar maydoniga bir hovuz bo'lib to'kilib turadi. Bu ikki tannovni bittasi oltindan bo'ladi Rasululloh, bittasi kumushdan bo'ladi dedilar. Mana shu hovuzdan bir marta ichgan odam qaytib chanqa kasalini bilmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: Meni oldimga qiyomat kunida men bilan zamondosh bo'lgan, hamsuhbat bo'lgan kishilar keladi, menga iymon keltirgan bo'ladi. Ular suv ichishlikka yaqin bo'lganlarida, ularga ichinglar deb izn bermoqchi bo'lib turgan paytimda, ular hovuzdan birdaniga uzoqlashtiriladilar. Uloqtirib tashlashadi ularni. Shunda Parvardigoro, "Men ashoblarim" deydi. "Men ashoblarim" deb aytaman deydi Rasululloh. Shunda farishtalar aytadi: "Ya Rasululloh, siz bular sizdan keyin nima ish qilganligini bilmaysiz. Rasulullohning ummati bo'lganlar uloqtirilyapti. Kim edi bular?" Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan Hajjatul Vado'da birga turib, u kishiga iymon keltirib, musulmon bo'lib, lekin Rasululloh vafot etgandan keyin dindan qaytib ketgan murtadlar bo'ladi. Ular qaytargan, ular o'zgartirganlar deydi. Shunda Rasululloh, "Mendan keyin qaytganlar dindan uzoq bo'lsin. Uzoq bo'lsin. Rasululloh o'zlarini man qiladi." Demak, dindan qaytgan murtadlar kofirlar bilan birga bo'ladi. Insonlarning kutishi 50 ming yilga teng masofada insonlar mana shunday badanlardan terlar oqqan holda turadilar. Issiq tutib yurish shunday bir ter chiqib turadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, ulardan birini terlari topig'igacha turadi. Yana bittasini o'zidan chiqqan teri tizzasiga yetib turadi. Yana bittasini oqqan teri belgacha yetadi. Yana bittasini oqqan terisi ko'kragiga yetadi. Yana bittasini oqqan teri og'izigacha yetadi deydi. Yana bittasi o'zidan chiqqan terga botib cho'kib turadi deydi. Lekin o'lib qolmaydi. O'lim tugagan, o'lim bir marta bo'lgan. Ularning mana shunday holatlari 50 ming yil davom etadi. To Alloh taolo uni jannati yoki do'zaxi ekanligini hukmini aytgunicha bular mana shunday terlarga botgan holatda turadilar. Bu kundagi
holatlarning yana bittasi dunyoda boy bo'lgan, qo'lida moli davlati ko'p bo'lgan kishilarning bir holatiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar Imom Buxoriydan, kimga Alloh mol bergan bo'lsa, uni zakotini bermasa, uning bu moli katta bir erkak ilon bo'lib tiriladi va u o'zini egasini aylanib o'rab turadi. U ilonning zaharli tishlari bo'ladi, ko'zining ustida ikkita qora belgi bo'ladi. Ilon egasini o'raydida, men seni molingman, men seni xazinangman, men seni xazinangman deydi. Nimaga xazinangman deydi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam keyingi oyatni o'qidilar. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima ataahumullohu min fadli. Huwa khayrun lahum bal huwa sharrun lahum. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama walillahi mirasus samawati wal ard wallohu bima ta'maluna khabir. Bir ayat berishganida zakot beradigan bir muddat kelganda, mana Ramazonda ko'pchilik ahli davlat kishilar zakot berishadi. Eshitganida shu narsani. Bir domlani oldiga bir katta bir davlatman kishi kelib, zakot bermas deb yo'llarini so'rab surishtirgan ekan. Agar manaqa bo'lsa-chi, bunda berasiz. Agar manaqa bo'lsa-chi, berasiz. Xullas 3 kun kelgan ekan. 3 kun kelib, bo'pti bermasiz, bo'lar ekan degan javob topamasdan, ha, estigina faloncha 1000 dollar deb chiqib ketgan ekan. Estigina. Mana ana zakot beriladigan Ramazon oyida turibmiz. Chunki mana juda ko'p savdogar odamlar, savdogar bular haqiqiy savdogar foydani ko'proq bo'lishini xohlaydi. Boshqa oilada qilingan savob bittaga yursa, Ramazonda 70 ta yuradi. Albatta Ramazonga kelib zakot berishdi, boylar o'ziga bir muddat qilib belgilab oladi. Bermaslik yo'li qidirilyapti. Xazina deb nima aytilinadi? Mana kanz deb arab tilida ishlatilmasdan, mana bizda xazina deganda yerda tayidagi narsa tushuniladi. Agar bir odam Alloh tomonidan katta bir davlatga ega bo'lgan bo'lsa, uning zakotini bermaydigan bo'lsa, bermasdan qisib qoldi, moncha pul o'zimga qoldi-ya, bersam ketib qolardi deb o'ziga yaxshi bo'ldi deb o'ylaganga Alloh aytayapti. Alloh fazli karami bilan ato qilgan narsalarning zakotini berishga baxillik qilgan kimsalar hargiz bu qilmishlarini o'zlari uchun yaxshilik deb hisoblamasinlar. Yo'q, bu qilmishlari o'zlari uchun yomonlikdir. Baxillik qilib bermagan narsalari qiyomat kunida bo'yinlariga o'ralacak. Ilon ko'rinishida, dahshatli bir katta ilon, zaharli ilon ko'rinishida bo'yniga o'raladi. Barcha jonli jonsiz narsalar ketar va osmon va yer meros bo'lib Allohning o'ziga qolur. Axir Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardor-ku. Bermay qo'ydimi? O'ziga qoladi. Zakot degan so'zning ikki xil ma'nosi. Uni bo'sish deyiladi. Poklanishlik deyiladi. Bersang Alloh ko'paytirib beraman deyapti. Ishonmayapsanmi? O'zi asli bu pulni kim bergan edi? Alloh Karim. Alloh sahih zot. Berib turib bir yilda bir qirqdan birini bersang, aralashib qolgan ancha-muncha shubhali narsalarni tozalab beraman, yana ko'paytirib beraman desa, yo'q deyapti. Bu zakot Alloh taologa qurbonlik qilamiz, uni go'shi, qoni, juni, yog'i yetmaydi. Allohning karimligini ko'ring. Qodir bo'lgan odam qo'y so'ysin, qonni chiqarsin, go'shini o'zi yesin deyapti yana. So'yasan, o'zing yeb mazza qilasan, savobni men beraman deyapti Alloh taolo. Alloh shunaqa karim zot, lekin shuni ham qilmaydi insonlar. Uning mana shu ilon o'rab, zaharli tishlarini botirib, siqib qiynab turgandagi ahvoli 50 ming yil davom etadi. Bu hali jahannamga tushkichi bo'lgan, kutib turgandagi bo'ladigan azobi. Zakoti berilmagan boylik, mana arab tilida kanz, xazina deyiladi. Agar bir odamni milliard puli bo'lsa, lekin zakotini berayotgan bo'lsa bu pulini, bu kanz deyilmas ekan. Kanz nima? Zakoti berilmagan pul xazina deyiladi. Nisobiga yetgan odam, paloncha so'm puli bor odam nisobiga yetdi deyilsa, shu nisobiga yetgan odam zakot bermasa shu puli xazina bo'ladi. Chunki zakoti berilmadi. Va mana shu xazina, zakoti berilmaganligi uchun ilon ko'rinishda uni bo'ynini o'rab zaharli tishini botirib turadi. 50 ming yil. Shuning uchun zakot berayotgan odamlar, agar puli 10 ming bo'lsa, zakot beradigan puli, shuni 11 ming deb hisoblab turib, shundan foizini chiqarsin. Haliga strahovka deb qo'yadi-yu. Ehtiyot chora. Chunki bilgan bilmagan holda 5-6 so'mni yozmagan bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun kambag'alda foydasini o'ylab turib, oshcha 10 ming so'mdan emas, mana 11 ming so'm hisoblab turib zakot berib qo'ying, hech qancha farq qilmaydi. Lekin adashib ketilgan bo'lsa,
oshib qolgan va zakoti berilmagan bu pul xazina deyiladi, kanz deyiladi, qiyomatda ilon bo'lib o'raladi. Bu zakot beradiganlarga taalluqli narsa. Ozgina ko'paytirib qo'yoringlar. Ozgina ko'paytirib qo'yoringlar. O'zingizlarga beryapsizlar. Alloh taolo ko'paytirib qaytarib beradi. İmam Müslim rivoyatlarida Nabi sallallohu alayhi vasallam aytadilar, har bir oltin kumush egasi agar uni haqqini ado qilmasa, u mana shu narsa, u uchun olovdan bo'lgan sahifalarni tayyorlanishiga sabab bo'ladi. U bilan uning peshonalari, yonlari va ketlariga bosiladi. Mana shu o'tdan bo'lgan dazmol, o'tdan bo'lgan sahifalar yuziga, biqiniga va orqalariga bosiladi. Agar u sovib qolsa, jahannamga qaytariladi. Va bu holat zakot bermagan boyni mana shu azoblanishiga yana 50 ming yil davom etadi. Hayvonlari bor odam, nisobi yetgan odam agar hayvonlardan zakotini bermasa, bu ham xuddi shu holatda bo'ladi. Inshaalloh ertaga qiyomat kunida mutakabbirlarning ahvoli qanday bo'lishi haqidagi suhbatimizni davom ettirgan bo'lamiz. Bir shuni aytib qo'yaman. Ertaga o'qiladigan narsamizdan. Dunyoda puli bilan odam nimasi bilan boshqalarga oldida kibr qiladi? Nima sababdan o'zini katta tutadi? Puli bor, yo amali bor, yo falonchilardan, yo pokinchilardan, mana shu narsalari bilan o'zidan pastroq bo'lgan odamlarni mensimasdan kibr qilayotgan odam qiyomat kunida de Rasululloh odam ko'rinishida yaraladi, lekin chimaradek kichkina bo'lib yaraladi deydi. Xuddi shu tepalagan, xor qilgan odamlarini oyog'ini ostida tepalanadi. Jazo gunohni jinsidan bo'ladi. Kibr qilganmisan, xorlanasan. Chunki kibr faqat Alloh taolaga xos bo'lgan sifatlardan. Aqulu qawli. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assolatu vassalamu ala Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Mutakabbirlarga qiyomat kunida bir qattiq va'idlar bo'ladi. Nasl nasabi, moli dunyosi, qabilasi, quvvati, amali bilan faxrlangan kishilarga qiyomat kunida shunday bir xunuk bir holatlar ro'baro bo'ladi. Ular kimlarga takabburlik qilishadi? Kimlarni mensimasdan kimlarga kibr qiladi? Albatta o'zidan kambag'al, zaif, nochor kishilarga kibr qilinadi. Xizmatchilarga yoki o'zidan quyiroq bo'lgan kishilarga nisbatan kibr qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam mutakabbirlarni qiyomat kunidagi holini bayon qilib aytadilarki, mutakabbirlar u kunda odam suratida lekin chumolidek kichkina bo'lib turiladilar. Ularni har tomondan xorlik qoplab keladi. Ya'ni odamlarni ustida kibr qildimi, demak odamlardan ham xuddi mana shu xorligini ko'radilar. Chunki al-iqobu min jinsil amal deyiladi. Jazo ana shu qilingan gunohni o'zini jinsidan bo'ladi. Nima uchun inson kibr qiladi? Nima uchun kibr qiladi? Kibr qilishga nima haqqi bor? Chunki asli nutfi edi, najosat edi. Qorni to'ldir najosat bo'lib yashaydi. O'lgandan keyin qabri to'ldir najosat bo'ladi. Agar kibr qilishlik mumkin bo'lganida iblis haqliroq edi, olovdan yaralgan edi. Lekin kibr faqat Alloh taologa xos bo'lgan sifat. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Imom Buxoriy keltirgan hadislarda uch toifaga Alloh taolo qiyomat kunida qaramaydi. Ularga gapirmaydi. Ularni gunohlardan poklamaydi. Ular uchun alamli azob bor. Birinchisi yolg'onligini bilib turib, matohini bilib sotish uchun Alloh nomiga qasam ichgan kishi. Menga foyda qolmayapti. Bizning yurtlarda vallohi Allohga qasam degan so'z ko'p ishlatilmaydi. Mana arab o'lkalarida ko'rsangiz, vallohi deganga ta'kid gapini birda qo'shiladi. Allohga qasam. Ya'ni mana shu Allohga qasam deishlik bilan o'zini gapini rost ekanligini isbotlash uchun gapiriladi. Endi shunday odamki, Allohga qasam dedi, 20 dinorga oldim dedi. O'zi 10 dinorga olgan bo'ladi. Allohga qasam, izziga beryapman dedi. Bizda Allohga qasam degan so'zni o'zi yo'q, lekin bu yog'i bor. Izziga beryapman dedi. Kim ishonadi unga? Sen izziga beryapman deganligi uchun olmaydi u. Alloh bugun nasib qilgani uchun oladi. To'g'ri natija kelmasa, indamay tur. Indamay tur, aka narxi moncha, to'g'ri kelsa olingdi. Alloh nasib qilgan bo'lsa olib ketadi. Demak, yolg'onligini bilib turib, matohini sotish uchun yolg'on qasam ichgan kishi qiyomat kunida Alloh taolaning rahmatidan uzoqda bo'ladi. Ikkinchisi, bir musulmonni molini olish uchun asr namozidan keyin yolg'on guvohlikka qasam ichgan kishi. Ya'ni asr vaqtidan keyin, asr vaqtida bo'lishdan qat'iy nazar, bir musulmonni haqqini olishlik uchun, birovni haqqiga tajovuz qilish uchun yolg'on qasam ichadi. Men ko'rdim deydi. Shu odam bizni oldi deydi. Yolg'on guvohlikka o'tishlik.
Üçüncü, özüde açıkça suvu bulup durup, başkalardan kıskanan kişiye hem Allah-u Teala kıyamet gözle karamayın. Çünkü bu su, onun kolunu mehnetiyle tapırken nersemezdi. Özüde açıkçası bulup durup, adamlar suyu muhtaç bulgenliğini körüp durup, ette gözüme kereye bular, inliğe kereye bular deyip durup, adamlar gelinmeyken kişi. Allah-u Teala kıyamet günü de, onge kolun mehnetiyle tapmayan nerseyine, başkalardan mankın gel, kıyamayın, bugün men hem senden özümü ifadını mankalamam. Aşkça mı? Kereye bulma yaptı mı? Muhtaç bulduktun bura, verişlik kereye buladı. Bu maşakkatli günde mumullardan başka hemme maşakkatta buladı. Bu balanı görmeydigen, bu günün ıslığını sezmeydigen, tamami hatırcanı yok amalikte, sahaya kalkında buladigen, Allah dağılığının erşini sahaya sıtıradigen, yetti kıl adamı peygamberin sana bittiler. İmam Buhari ve Müslüm ruhları da, Nebi Sallallahu Aleyhi ve kıyamet günü hiç kendi sahaya bulmaydı. Fakat Allah'ın erşini bir soyasdan mahşariyatga tushirganligi bor. Mana shu joyda odamlarning 7 xil toifasi Allohning arshini soyasida turadi. Birinchisi odil imom. Agar imom, boshliq, rahbar zulm qilsa, bu kishiga Allohdan vayl bo'lsin. Agar odil bo'lsa, agar adolat bilan hukm yurgizsa, mana shu 7 ta toifa odamni birinchisi deb zikr qilinadi. Yolg'on gapirishga poshvada nima majbur qiladi? Onun üstüne hiç kim yok o. O fakat Allah'tan korkup yalan yapılması diye gerek. Eğer rayiyetke hıyanat kısa, hakkını iyi diyen olsa, kıyamette birincilerden bulup dozak bir Allah'tan. İkinci, Allah Teala'nın ibadeti de ülgeyken yigit. Yani yaşlı giden ibadette, masiyetten uzak. Eğer şu yigit, ibadetteki halı buna ülgeyse, hiç kim bir günah olmaz, günahı var. Lekin yaşlı giden ibadet buna var bugün. Umumi halatı salahiyet, mescid, Kur'an, ders, takva, közünü tırgen, tigen, tırnı tigen, yaşlı giden özünü ihtiyat kigen. Mana şimdi yaşlı giden, ibadette uygulayan yigit, Allah Teala'nın arşının sayesinde duradı. Yigit de bakken biz, 40 yaşardı, tası, Arapçada da şab, yigit deyiladi. Bir de yigitler oturup köpürat. Karagende halayemiz ve halamemizi mescid görüşümüz gerek. Halayemiz ve halamemizi günahlardan tehlip kolemiz. Endi u payt qilgan ibodat bilan hamma gunohni qilish imkoniyati bo'lib turib tiyilgan odamda ibodat hargiz barobar bo'lmaydi. Uchinchi, Allohning arshi ostida turadigan kishi qalbini masjidga bog'lagan kishi. Namoz vaqti kirib kelmasdan yurib keladi. Namozni tugatiblar, keyingi namozni qolishni boshlaydi. Takbir aytishni mo'jallab kelmaydi. Namoz o'qib bo'lishi yurib chiqib ketmaydi. Savdogarlar bo'lsa, mana kuzi ko'p kuzatamiz. Hiç qancha vaqt ketmaydi ana shu tasbih tahlilga. Lekin shoshganicha chiqib ketadi. Buradalar esimizden çıkmasın. Mana şu namazdan iki ayet alırken tasbih tahlili peygamberimizden sahih hadislerden varlık bugün. Ayet-el Kürsi 33 metan tasbih tahlili ayetçilik. Bunlar hamasi peygamberimizden sünnet buladı. Kalbini masjidge bağlayan kişi, masjidden daim bir alakalı bulgen kişi. Törtüncüsü, Allah üçün birbirini yakış görgen iki kişi hem Allah'ın aşkını sayesinde duradı. Bu iki Allah, Allah üçün birbirini yakış görgen. Allah üçün oturadı, Allah üçün gəbləşədi, əcəl əlif keçirəm Allah üçün baladı. Yəni bu ikanın ortasını Allah'ın muhabbəti biriktirədi xalas. Yəni biz qarə ilə ətrafımızda. Ətrafımızdaki adamlar nəmə səbəbdən bizi yanımızda olar. Görə bu yanı üçün, məhəllə bu yanı üçün, sınırdaş ülfət bu yanı üçün. Yəni o aşı yəni ola bilən, çöntəkizdə polis qalmasa, əcəl əşib getə orasız. Polis bulsa, yığılıb qalı orasız. Demək, aş üçün yığılmı yaptı bu adamlar. Endi bu iki kişi ki Allah üçün tapışken dost bo'lgan. Otursa Allah desteydi bir-biri bilan. Ajralganda ham bir-biriga Allohni vasiyat qiladi. Agar bitta o'sha ulfatimiz shunaqa bir birodarimiz bo'lsa, hayot haqiqatan yashashga kerakdi. Chunki bu pul bo'lmasa ham birodar, bo'lsa ham birodar. Sog' bo'lsa ham birodar, yo'q bo'lsa ham birodar. Beshincisi, nasl nasabli go'zal bir ayol zinoga taklif qilgan paytda men Allohdan qo'rqaman deb o'zini zinodan tiygan yigit yoki kishi. Bu juda ham og'ir fitna. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar, men sizlarga o'zimdan keyin ayollarni fitnasidan ko'ra kattaroq fitna tashlab ketmayapman degan. Xususan hozirgi zamonda ko'ryapsiz, keyin kechiradi. Zino qilinsa, uni jazosi ham xuddi shu zino, ya'ni shu aloqa qilib qo'yganiga uylanib qo'ysa, jazodan qutulib ketaveradi. Mana ko'cha-ko'yda yurganimizda bizga zino imtihoni yo'q. Mana masjidda o'tiribmiz, oilamizda o'tiribmiz, zino imtihoni yo'q. Zino imtihoni qachon bo'ladi? Zino qilishga hamma sharoit bor.
Zina qilmishlikka chaqirib turgan ayol ham bor. Hamma imkoniyat bor, faqat sizdan rozilik talab qilinyapti xolos. Hech kim ko'rmayapti. Sizda faqat ha degan so'z chiqishligiga zina bo'ladi. Shu holatda inson o'zini tiyib qolsa, shunda zina degan imtihonni o'tdi degan. Bu haqiqatan qiyin bo'lgan ish. Zinodan o'zini tiyishlikda mu'minlarga ustoz bo'ladigan kishi bu Yusuf alayhissalom. Qulida hamma eshiklarni yopib, zinoda hamma shartini muhayyo qilib, kel deganida Allohdan qo'rqaman degan. Keyingi 6-chi kishi o'ng qo'li bergan sadaqasini chop qo'liga bildirgan kishi. Ya'ni odatda o'zi pulni ikki qo'l sanaydi. Ya'ni shunday bir ihsonni mahfiy qiladiki, chop qo'li ham bildirgisi kelmaydi. Alhamdulillah shunday bir avlod tarbiya topyapmiz deb umid qilamiz. Atini aytmasa ham berib qo'yayotganlar bo'lyapti masjidga. Tamirasini aytganlar ham bo'lgan bir paytlar. Palonchi 50 so'm, to'kinchi 200 so'm, palonchi anaqa qoziq, to'kinchi manaqa bir abdastda ati aytilgan paytlar bo'lgan. Alhamdulillah hozir mana tarbiya topayotgan yoshlar, Alloh bir davom etsin shu tarbiyani. Innama tashab ketyapti sondig'iga. Yoki bir yetim yetimga borib murovat qilsa, familiyasini aytirmayapti radio usuldan. Yoki televizorga chiqib turib ko'z qilmayapti o'zini qilayotgan ishiga. Chunki bu shunaqa odamki, qilgan, ya'ni imkoniyatimiz bor birodarlar bizga ham. Bu albatta masjid sotib qo'yishning shart emas. Shu to'ptanonda olib kirgizib yuborib turib inson. Innamay qo'ydimi? Hech kim bilmay qoldimi? Umid qilaversin. Chunki o'ng qo'li berganini chop qo'lga bildirmagan kishi Allohning taxtini soyasida turadi deydi. Kimni qo'lidan kelmaydi, aytinglar tushunishdi. 7-chi bu xoli qolib Allohdan qo'rqib ko'zidan yosh oqizgan kishi. O'zimizdan so'raylik-da, bir amatta. Tushunyapsiz hamma? Ko'zimdan yosh oqqanmi Allohdan qo'rqqanimda? Yo otam o'lib, enam o'lganda yig'laganman, keyin yig'lamaganman. Mana Qadr kechasining fazilatlari haqida gapiriladi. Qadr kechasi kuni Allohni bir bandasi agar uni qalbiga bir farishtaning qo'li shunday kelib tekkanda, yana ko'zidan yosh oqadi deyiladi. Ya'ni qalbi yumshadi, farishtaning qo'liga qalbiga tekkandan keyin qo'li bilan shunda ko'zga yosh keladi deydi. Endi eslaylik-da, Allohdan qo'rqib qachon yig'lavdik? Qachon yig'lavdik Allohning azamatini, qudratini o'ylab fikr qilganimizda? Qachon ichimizda ezilib turib, Alloh o'zini tanib qo'yganligini eslab, Alloh eng katta ne'matini berganligini eslab ko'zimizga yosh kelganmi? Agar kelgan bo'lsa umid qilaylik birodarlar. Payg'ambarimizdan sahih hadislarda keladi. Kimi ko'zidan pashalik yoki pashani boshchalik yosh oqib chiqsa, Alloh bu ko'zni jahannamga harom qiladi degan. Mu'minlar omonlik, xotirjamlikda bo'ladi. Biz qiyomat kuni hisob-kitobgacha bo'lgan insonlar ahvol haqida gaplashyapmiz. Kofirlar esa mana shu balo, mehnat, mashaqqatda turadi. Lekin hech narsa sodir bo'lmaydi. Odamlar teriga botgan, odamlar quyoshda qorayib kuyayotgan. O'lib ham qolmaydi, tirigan emas. Uzunligi 50 ming yilga teng bo'lgan kunda na o'lik, na tirik. Hatto odamlar qiylanib ketganligidan aytishadiki, kofirlar, "Ey, do'zaxga hukm qilsa ham tez-tez xalq olmaydimi?" qiylanib ketdi deyish boradi. Shunda bir toifa kishilar harakatlanadi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadislarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Men qiyomat kuni odamlarning sayyidiman. Alloh taolo odamlarni avvalgisi va oxirgisini bir yerga jamlaydi. Ularni ko'ruvchi ko'radi, eshituvchi eshitadi. Quyosh ularga yaqin qilinadi. Odamlar o'zlari ko'tara olmaydigan g'am, mehnat, mashaqqatga qoladilar. Odamlar bir-birlariga ahvolingizni ko'rmayapsizlarmi? Sizlarni Robbingiz oldida o'zining shafoatiga oladigan kishini izlamaysizlarmi? Ularni ba'zilari otamiz odam oldiga boradi" dedi. Ular ko'payib odam alayhissalom oldiga borishadi. Endi odamlar shafoat istashyapti. Ular odamning oldiga borib, unga "Siz bashariyatning otasisiz. Alloh taolo sizni o'zi qo'li bilan yaratdi. O'zini ruhidan sizga puflab kirgizdi. Farishtalarga sajda qilishlikka buyurdi. Jannatga kirgizdi. Bizi holimizni ko'rmaysizmi? Parvardigoringizda oldida bizga shafoat qilmaysizmi?" deb so'rashadi. Odam alayhissalom ularga "Bu Alloh taolo bundan avval ham, bundan keyin ham hech qahri, g'azabi kelmaganchalik g'azab bilan g'azablangan bugun. Alloh meni daraxtdan uzoq bo'lishimga buyurdi. Men unga osiy bo'ldim. O'zimni nafsim. Sizlar Nuhga boringlar" dedi. Bir marta gunoh qilgan odam alayhissalom
O'sha man qilingan mevani yeb qo'ygan. Shu otamiz odam o'zim mendan nari bo'linglar. Nuhga boringlar. Odamlar mana shunday qiyin ahvolda Nuh alayhisalomga oldiga borib, siz rasullarning eng birinchisisiz. Sizni Alloh taolo shokir bandadan maqtagan, Robbingizning oldida bizni shafaat qilasizmi deydi. Nuh aytadi: "Men o'g'limni saqlasin deb Alloh taologa nido qilib unga osiy bo'ldim. Parvardigor, o'g'lim cho'chib ketdi, oilamni saqlab beraman deganiding, o'g'lim meni oilamdan iz deganida. Inna hulaysa min ahlik. U seni oilangdan emasmi dedi. Men Allohga osiy bo'ldim. O'zimni nafsim. Sizlar Ibrohimga boringlar dedi. Ibrohim alayhisalom oldiga keladilar. Siz Alloh taoloning nabisi, uning yerdagi xalilisiz. Uni maqtadilar. Ibrohim aytadi: "Men hayotimda 3 marta yolg'on gapirganman. O'zimni nafsim. Sizlar Musoga boringlar." Ibrohim alayhisalomning 3 ta yolg'oni nima edi? Butlarni sindirib, mo'kattasi sindirib yolg'on gapirildi. Yulduzlarga ibodat qilgan chiqib ketishayotganida qavm: "Men kasalman" deb qo'ygan edi yolg'on. Hamda Sora onamizni singlim deb qo'ygan edi. Askarlar so'rayganida. Bu uchala gapirgan gapini ta'vili bor edi. Lekin mana shu yolg'onni gapirib qo'yib, Allohdan qo'rqayapti Ibrohim Halilulloh. Endi hozirgi zamonda yolg'onni kasb qilgan odamlarni holini bir ko'rib qo'yaverdik. Qo'rqmi yolg'on gapiradi? Foyda qolmayapti deydi. Tanayaveryapman deydi. Prosta pulni bo'shatish uchun. Xuddi ro'parasida turgan odam ahmoq, bu ahmoqni oldi ekanga o'xshaydi. Yolg'onga ehtiyot bo'laylik. Savdogarlar tili bilan harom qoladi pulini. Zo'r yo'li kamroq gapiraylik savdogarlar. Aka monancha so'm narxi to'g'ri kelsa oling. Biz ham tirishlik bolachaqa va hokazo. O'sha bitta yolg'onda o'rniga 10 ta boshqa so'z bor. Lekin yolg'on gapirsa jonimiz orom oladigan bo'lib ketganda. "Men pochin qilmadim" dedi, "iz boring qani kelsa." Men kulgim keladi-da, men bir paytlar savdo qilganman bozor tushib. Baribir berasan. Baribir ikkinchi matadan kelganda ham berasan, berib qo'yaverib tamanda. Pochin qilmasang nima bo'ldi? Yo'q, savdo yurishmay qolatda yoki pul olib. Alhamdulillah bu bidiyatlar sekin-sekin yo'qolib ketyapti birodarlar. Ular Musoning oldiga borib, "Ey Muso, siz Allohning rasulisiz. Alloh sizni risolati va kalomi bilan afzal qildi." Muso rad qilib, "Men bir nafsni o'ldirib qo'yganman. O'zimni nafsim. Sizlar inson oldiga boringlar." Ular inson oldiga borishadi. "Siz Alloh taoloning rasulisiz. Maryamga bergan kalimasi va undan bo'lgan pokiza ruhsiz. Odamlarga beshingda turib gapirgansiz. Robbingizni oldida bizni shafaat qiling" deydi. Ya'ni ulul azm minar rusul bo'lgan eng buyuk 5 nafar payg'ambarni oldiga boryapti bular. Iso ularga rad javobini beradi, lekin biroq gunoh qilganligini aytmaydi. Iso ularga: "Mendan boshqani oldiga boringlar. Muhammadni oldiga boringlar" dedi. Payg'ambarlarning oxirgisi Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam qoldi. Ular payg'ambarimiz alayhisalomga kelib: "Siz Alloh taoloning rasuli, xotamul anbiyosiz. Alloh taolo sizning avvalgi oxirgi gunohlaringizni kechirgan. Bizni holimizni ko'rmaysizmi? Robbingizni oldida bizni shafaat qiling" dedilar. Rasululloh: "Ana zak, men qilaman shuni" dedi. "Men shafaat qilaman" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Men arshning oldiga boraman. Robbimga sajda qilaman. Shunday sajda qilamanki, mendan avval ham keyin ham bunga sajda qilgan hech kim bo'lmaydi." Shunda Alloh taolo menga avval hech kimga ochmagan eng go'zal maqtovga loyiq husni sifatlarni ochadi. Alloh taoloning uzoq vaqt uzotga mana go'zal ism sifatlarini maqtab Allohga Alloh xohlagan muddatda sajda qilib turadi. Faqat hamd aytadi. Shunda Alloh taolo aytadi: "Ey Muhammad, boshingizni ko'taring. So'rang, ijobat qilinadi. Shafaat qiling, qabul qilinadi" deydi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Ey Robbim, ummatim" deydi. O avvalgi payg'ambarlar nima dedi? O'zimni jonim deb turibdi. Biz nimaga Rasulullohni otamizdan ham, onamizdan ham, o'zimizni jonimizdan ham ko'proq yaxshi ko'rishimiz kerak? Chunki payg'ambarimiz hech kim bizni o'ylamaganda Rasululloh o'ylaydi. Otamiz, onamiz o'layotganda o'zini jonini aytib o'ladi. Tirilganda faqat o'zini jonini aytadi. Ro'parasida jahannam bo'lganda hammasini fido qilib Parvardigor, meni qutqarsang bo'ldi deb jonini o'ylaganda bitta payg'ambarimiz alayhisalom jonimizga oro keladi. Ummatim deydi. Jannatning o'ng tomonidagi eshigidan ummatingning hisob-kitob qilinmaydigan 70 mingtasini olib kirib ketdi Alloh taolo. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar:
Meni ümmetimden 70 bin kişi cennetke behisap kirer degen. Şunda Ukkaşa ibn-i Muhsin radiyallahu anh şerttir. Ya Rasulullah dua kılayım, öşlerden bittesi benim olayım dedi. Vakti de uşak kaldı. Siz öşlerden siz dedi. İkinci sürdü ya Rasulullah dua kılayım, benim öşlerden olayım dedi. Bu sizden uzup gitti dedi. Şu hadisinin şarkıda kimler şu 70 bin degen de sıfatları geldi. Özünü küldürmeyenler, palaştırmayanlar, yıldızı yakaramayanlar ve hakezalar. Şu hadis şarkıda geldi. Her bittesi bilen 70 bin tane. Yani 70 bin tane adam var diyorlardı. Ümit kılığımız buralarlar. Kayanları, bu 70 binden kayanları cennetli başka eşiklerden, başka Müslüman bölgen, başka peygamberlerin ümmetleri bilen şerik olup girerler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem canın koluda bölgen zatke kasam ki cennetli eşiklerinin yeni, yani ikide eşiği aralığı Mekke ve Busra aralığı çalıydı. Yani Mekke bilen Şam ortası çalı kim buladı yanda. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua kıladı Allah Teala'dan hesap kitabı başlaştığımız konu. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. As-salatu was-salamu ala Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, as-salamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bana Ramazan başlangıcından beri kıssat-ı nihaya dersini alıp oraya yapız. Bana şu Allah'ın izni bilen bir mübarek boyan derslerde siz bilen biz bana şu gün geçe ruh hakkında yaklaştık. Bana şu derslerini örgenişte yasnasında ruh ve ceset onlarına kıyamet günde bürbürü bilen husumatlaşıyor. Ruhunu insanın cesetten acilat çıkıp geçtiği kabir hakkında yaklaştık. Kabirinin nimetleri, kabirinin azabları, kabirini bir sıkıp koyuvarışlığı, onun keyinliği, tarlığı. Hem de kıyametini katta küçük alamatlarına örgü koruyan gibi olduk. Hususen Daccal'ın çıkışlığı, Ya'cuc Ma'cuc'un zahırı buluşluğu, İsa Aleyhisselam'ın çıkışlığı. Hem de kıyamet saati kirgenliğini bildirip, Surge birinci vete nefhurluk, kıyamet saati başlangenliği. Hem de insanlar kabirlerine kirip, hem de hakim o gendenken Allah da Allah ikinci vete nefhaya büyürgenliği. Hem de insanların kabirden çıkıp gelişlikleri, mahşerdeki halatlarını görüp çıkan bulduk. Mahşerde insanlar kimisi kiyimlik, kimisi yalangaştırdı. Kimisinin kitabı on koludan verildi. Kimisinin kitabı arka tamamdan, çap koludan verildi. Onlar hesap kitap ki Allah-u Teala'nın yürü barasında türüçlükke emir kılındılar. Mahşerini bazı körücüsleri hakkı diyene dersimizi devam etkizgen bulamız. Estağfirullah. Ve vecedû mâ amilû hâzira ve lâ yazlimû rabbuke ahada. Onlar kılıp ötken belki amellerini hazırı nazır halde tapurlar. Parverdigâringiz hiç kimgiz zulüm kılmaz. Mana keçeki dersimizde وَلَا تُزْلَمُونَ نَق۪يرًا ana şu nakir kelimesini mufassırlar talimini şuna verişti ki tarifini. Hurma danası yiyilgende hurmanı danayenin üstüde az yine pardası boladı, plönkesi boladı. Şu plönkenin kararısı çizgi boladı. Çizgi bir şey tarsa eğer acilap çıkartıyan olsa şu çizgi nakir deyildi. Allah Teala şuna bir adı zat ki mana şu hurmanı, denegini poslağından çıkan çizik çelik hem hiç kimse zulüm kılmaydı. Mükemmel adalet. Mükemmel adalet. Ve kullu insanin elzemnâhu tâirahu fî unuqih ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitâben yelqâhu menşûrâ. Biz her bir insanın amelini boynuna ilip koygandırmız. Yani onun kılgen her bir ameli iki dünyada onge acilelmez hamrah bulur. Biz kıyamet günü onge açık halda robora boladigen bir kitabını yani namayı amalını çıkarıp görsatırmız. Bu şunca çünkü bana şu cahide oturgenlerim bundan 100 yıl, 1000 yıl bunu yaşayanlarım bundan 1000 yıldan yaşayan adamlarında hem elbette yetip boladiyen halatı. Kim irtege boladı Allah'ın aldığı. Kim bir yıldan kim boladı? Vallahi alem. Lekin şubhasız bana şu künge kitablarımız kolumuzda belirlediğin künge elbette robora bulamız. Ve onge deyilir. Namayı amalini oku. Bugün öz nefsin özünge karşı yeterli hesapçıdır. İnsan özüge özü yeterli hesapçı boladı. وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Söng her bir kişinin namayı amalı ortaya koyulur. Bas günahkarlarının onda bitilgen nesalardan dahşetke düşüp bizlerge halaket bo'lgay.
bu kandok kitap ki ne kişik bana katta günahını kaldırmay barçasını hesabla bitip koyuptu deyişlerini görürsünüz. Ular kılıp ötken barça amallarını hazır u nazır halde tapurlar. Parverdigâningiz hiç kim zulüm kılmaz. Allah Teala başka surede aytadı. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا اَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ Zalimlerini kliyekken amallarından Allah'ını gafil sanamayalar dedi Allah Teala. Zulüm kılıp işip köpürü zor yürgen bosa, buranın hakkını yiyip bir cage bir tiken kirmeyken bosa, adalet var mı devaradı insan? Adalet var. Dünyanın özü de adalet yüken adam az yine kıylanıp kaladı. Mükemmel adalet nereyada boladı. Çünkü o günde ne insanlar, belki hayvanlara mı yıkıladı? Hayvanda hakkı olmaydı. Şahı var koyunu, şahı yok koyu alıp elinadı. Eğer dünyada üstken olsa, hayvanda hakkı olmaydı. Çünkü dünyada zulüm görgen adam, eğer imanı olsa hatırcan olsun. Onların közler hali, dehşetten katıp oladığın künge, keçiktirip koyuyor, talas. Bu hayat sahnesi de iki görünüş buladı. Bu birinci görünüşü. Eğer kim zulüm kılıp, şimdi ötüp getirirken olsa hatırcan olaydık. İkinci görünüşü var. Bu ilahi mahkemede işlediğin 4. kayda hasanatlarını Allah Teala köpetirip verirdi. Lekin sayyat hatalarını Allah Teala köpetirmiydi. مَثَلُ الَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ اَنْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلٍ Şimdi Allah diyor da malı dünya sarkılayken adamlarını kıyamatta aladığı mükafatını körelik. Allah yolu da mallarını infak-ı ihsan kıladığı kişilerinin misali huddu her bir başağıda 100 tadan danı bulgen 7 tadan başağını öndürüp çıkarken bir danı dan yok şeydi. Bir danı buğda yerge düşerdi. 7 tane başağı çıkardı. Her bitti başağıda 100 tadan dan buladı. Bu Allah yolu da kılıngen sarf haracatke veriladığın en kem mükafat. Allah haklıgen bandasını ondan hem köpür akıl ziyade akıl verirdi. Bir son verdi mi? 700 son verdi doğursun. 10 son verdi mi? 7000 son verdi doğursun. 1 milyon verdi mi? Ondan köpetir olsun. Eğer bitti şartı var, ihlas bilen vergen olsa. Hemen vergen için hıcalat dolu vergen olsa, et etkiken de yanı değilen hıcalat olması için vergen olsa, ya hemen taşa kendinden kemiyene, Katar'dan kan, olmaz. Hakikaten Allah da vergen olsa, biri 700, ya ki ondan hem ziyade rahat oladı. Roza hem 700 bağları köpetir olan yanlardan. Yani belki ondan hem ziyade oladı. Ulamalar aytadı, rozadan başka bandanı kıyan amalini hamması 700 barabar köpeytirler, lekin roza ulardan ham köpürağı buladı dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem aytadı, roza tuttu, Ramazan rozasını tutuyken rozadalar oturttu bir yerde. Bu kuşkabarsılar ya, biz ya. Eğer bu rozadan yana kaytar vatamız, Allah'ın razılığını közlegen basık. Adam balasının dedi Allah-u Teala hadis kudusuyla, hamma kıyan amalı özü için, fakat rozası men için. Onun mükafatını fakat özüm veremem. Kuyuda şimdi ayet geltirilirdi. اِنَّمَا يُوَفَّ الصَّابِرُونَ اَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَبٍ Hiç şek şubha yok ki sabır takat kılıçlarına acil mükafatları hesap kitapsız tuvalet okis kılıp verilir. Bana şu sabırdan muradlı dolamalar roza değildi. Çünkü roza darlığı hiç kim bilmiydi. Yani hiç kim körmeyken cihada su içi vasıtan bol orada. Hiç kim körmeyken cihada akati vasıtan bol orada. Başka işlerinizde ihtimal, riya, sum aralaşıp kalır ihtimal. Allah sağlasın. Lekin rozada hiç kan diye bir sum ayoda. Çünkü yalas koyanızda su turup tüpeşenizde. Çanka turup siz. Nimet olsa yaptı sizde. Şunun için Allah talatı yaptı. Meni de nafsını, şahvatını tiyadı mı? Mükafatını yani fakat özüm veremem dedi. Allah da Allah'ın bir keremi sahavatıdan buldu ki bir insan savab kımasayan bitti savab yege bulurdu. İmam Buhari keltirgan sahih hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar. Kim bir yaxshilikni qilishni niyat qilsa, lekin qila olmasa, Alloh unga bitta kamil hasanani yozib qo'yadi. Agar niyat qilib uni amalga oshirsa, 10 tadan 700 tagacha, balki ko'proq ziyoda qiladi. Ya'ni bir odam bugun kechqurun qiyomul layl qilaman deb niyat qildi, ish chiqib qoldi, ketib qoldi. Qiyomul layl qilgan savobini oladi. Ertaga Xudo xolasa oturup bir para Kur'an'ı hatim kılaman diye niyet kıldı. Ettemen tur iş çıkıp aldı ketip kaldı. Bu Allah Teala'nın keremi fazladan başka narsamaz. Üçüncü gün ulamalar etedi. Niyet kıyanem yaramıyız lan mı dedi. Aynı niyet kıyıp boşlamaz. Bu niyet hakiki bir oluş gerek. Ettemken vakt bozayan, ya özü niyet kıyıp olsa bol diyen koraka. Bu niyet kıyıp yok. Sen imkanı ettiğin bozdurup kime koysan, o acır bulmuyordu.
Bu qachon ajr bo'ladi? Qasd bor, to'g'ri qilib o'tirdi, biroq telefon qilib qoldi, ishi bilan chiqib ketib qoldi. Mana shu odamga Alloh taolo shu ishni qilmasa ham ajr yozib qo'yadi. Agar dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir yomonlikni niyat qilib, niyat qilgan yomonligini iloji bo'lmay qolganligidan qilmay qo'ysa emas. Ertaga borib solaman dedi-da, bir uxlab turgandan keyin g'azabidan tushib, qo'y shuni kechirib qo'ysam Alloh yaxshi ko'radi deb Allohdan qo'rqib qilmasa, ini ajr bor. Endi uraydi boruvdi dadasi turgan ekan yonida. Ura olmadi. Bunga ajr yo'q. Ana shu qilgan yomon niyatini bajarishga imkoniyati bo'lib turib, avf qilsa Allohdan qo'rqib. Shunda unga qilgan gunoh niyatiga bitta savob yoziladi. Qilmaganligi uchun. Agar uni qilsa, bor yo'g'i bitta gunoh yoziladi. Bu ilohiy mahkamada qiyomat kunida ishlaydigan 5-chi qoida. Alloh solih bandalarini xatolarini savobga aylantirib tashlaydi. Gunohlarimizni savobga aylantiradi Alloh. Kimlardikini? Agar bir banda gunoh qilsa, orqasidan haqiqiy nasuh tavbani qilsa, ana shu qilgan gunohi savobga aylanadi. Ya'ni faraz qilingki bir odam bir umr aroqxo'r bo'lib yurdi. Allohga qaytdi, haqiqiy tavba nasuh qildi. Ana shu umr bo'yi ichgan aroqi gunohi savobga almashtiriladi. Nasuh tavbani shartini ulamolar quyidagicha deydi. Birinchisi to'xtash kerak shu gunohdan. Nadomat chekishlik kerak. Ya'ni qattiq pushaymon bo'lish kerak shu o'tgan umriga. Ikkinchidan istig'for aytishlik kerak. Allohdan kechirim so'rash kerak, xijolat bo'lish kerak. Allohdan yashirmagan narsani bandasidan yashiraman deydi. Seni hali yashira olmaysan Allohdan. Endi Allohdan ham uyalmayapsanmi? Bandasidan ham uyalmayapsanmi? Xohlaganingni qil. Hamma payg'ambarlardan bitta so'z qolib kelgan. Iza lam tastahi fa'al ma'shit. Hamma payg'ambar aytgan bir xil. Agar uyalmayapsanmi? Na Allohdan, na bandasidan xohlaganingni qil. Senga endi bo'laveradi degani. Demak, mana shu qilingan bir odam deylik, mana ko'pchiligimiz, ehtimol ba'zilarimiz oramizda namozni bir kechroq boshlagandirmiz. Yoshimiz katta bo'lganda yoki biz ba'zi bir gunohlarni keyinroq tashlagandirmiz. Esimizdan chiqmasin. Agar to'xtagan bo'lsak, pushaymon yegan bo'lsak, hamda uchinchi sharti qaytib shu gunohni qilmayman deb qasd qilib, shunda mahkam turgan bo'lsak, men aroq ichmaganman. Men benamoz bo'lganmasman. Men esimni tanigan kunimdan namozxon bo'lganman. O'zi namoz o'qigan kuningiz esi kirgan o'zi. Demak, hech kimi o'tmishda qilgan gunohini peshonasiga solishlikka haqqi yo'q. Chunki u gunohlarni hisob-kitob qiladigan Parvardigor olam kechaman, kechishlamas, savobga ham aylantirib qo'yaman deb tursa, qanday qilib bandasi pesh qila oladi? Nabi sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, men jannatga oxirgi bo'lib kiradigan kishini ham bilaman, oxirgi bo'lib do'zoxdan chiqadigan kishini ham bilaman dedi. Bir bandani hisob kitob qilgani olib kelishadi. U bandaga u qilgan gunohlarda eng kichkinalari ko'rsatiladi. Eng yengil gunohlari. Shunda banda kichkinasi shu bo'lsa, kattalarni ro'barosini nima qilaman? Kattalari peshinamga ham kelmasa, mana deb turgan paytda Alloh taolo sen falon vaqtda falon gunoh qilgansan. Falon vaqtda falon gunoh qilgansan. Kunma-kun, sekundma-sekun hisobi beriladi. Shunda banda ha deydi. Inkor qila olmaydi. U hali katta gunohlarga ro'baro bo'lgani yo'q. Alloh taolo gunohlarini tozalaydi. Uni har bitta qilgan gunohini o'rniga hasanat yozadi. Nima uchun? Nima uchun? Kofirlar aksincha men qilmaganman deydi. Men qilmaganman deydi. Bu ikkita farishta notor yozibdi deydi. Guvohlaringdan bittasini qabul qilmayman. Bular bari meni dushmanim. Meni muflis bo'lishligimi, meni halokatga uchrashimni xohlayapti. Mo'min odam tan oladi. O'shuning uchun biz har safar qo'limizni ochib turib, Parvardigor gunohimni kechir deganimizda nimani tan olyapti? Ha, biz gunohkormiz. Bir birodarimiz birodi uyda ustachilik qilib ishlaganda aytgan ekan, senlar hamma iplossan, o'shuning uchun namoz o'qishasan. Mana men gunohim yo'q, o'shuning uchun men namoz o'qimayman degan ekan. Ya'ni ko'ringki, namoz o'qiyotgan odam gunohkor, o'shuning uchun namoz o'qiyman, men tozaman deyapti. U hatto u gapirishlik ham arzimaydigan odam. Mo'min odam Alloh taolo nimaga yaxshi ko'radi? Gunohni qilib qo'yib, qasddan beqasd, bilib-bilmay, orqasidan xijolat bo'lib kechirim so'raydi. Demak, oyatlarda keladi, agar sizlar gunoh qilmay qo'ysalar, deydi Alloh taolo, sizlarni ketkizib turib, gunoh qilib tavba qiladigan bandalar yaratadi deydi. Biz begunoh bo'la olmaymiz. Lekin begunoh bo'lishlikka Alloh taolo bizni buyurgan emas.
Biz günahını kıp koyup bilmezsen, bilip kıyanımızdan keyin keçirim, soruşumuzu Allah yaşı görürdü. Bu bende boynu geldi aybını, günahlarını tanıldı. Allah da Allah keçirdi. Hemme günahını sahip geylendirdi. Şimdi, haliki bende kıyan günahlarını Allah sahip geylendirdi o yandan keyin parvardigar, falan mahalle bana günahım kıyan ben, körümme yaptı şeyler derken. Çünkü her bitti günahı sahip geylendirdi körüp, bana Allah kap getti, bana Allah kap getti. Çünkü o günahım aytilinse, o yam sahip geylendirdi yaptı da. Lekin bende dünyada istiğfar ederken Allah-u Teala günahlarını keçirip duradı. Kıyamette toplanıp barıp koyanlarına Allah-u Teala sahip geylendirip aradı. Bu ne kadar katta kerem, katta sahavat ve cud. Allah-u Teala'da rahmetten ümit kılamız. Parvardigar falan falan günahlarım körünme yaptı yu deyende Peygamberimiz şu sözü ettiktir, şimdi tabasım kıldırdı ki hatta bana şu ağız işleri körünüp gitti. Yani Resulullah'ın külü vardır. İlla men tâbe ve âmene ve amile sâliha fe ulâike yubaddilullâhu seyyiâtihim hasenâtin ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Meğer kim tavba kılsa ve iman keltirip yakşı ameller kılsa, bas Allah ana uşalarının yaman günahlarını, yamanlık günahlarını yakşilik sahabları yelentirip koyur. Allah mağfiratli mihriban bo'lgan zotdir. Şart bitti. İman keltiradi, orqasidan yaxshi amal qiladi. Bu ilohiy mahkamada, Alloh taolaning ilohiy mahkamasida ishlaydigan 6-chi qoida guvohlar keltiriladi. Hech kimga guvoh keltirmasdan turib aybi ro'baro qilinmaydi. Va la ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan iz tufizun. Ey insonlar, sizlar qanday amalni qilmanglar, o'sha ishlarga kirishgan paytingizda albatta biz sizlarning ustingizga guvoh bo'lamiz. Yelkamizda ikkita farishta guvoh. Ikkita farishta hojatga kirganda, hammomga kirganda, ayollar bilan yaqinlik qilganda farishtalar chiqib turadi. Yer sayda qilasizmi gunohni, osmonga chiqib qolasizmi? Alloh taolo ko'rib turibdi-ku. Biz guvohmiz deyapti Alloh. Innalloha kana ala kulli shay'in shahida. Allohdan qo'rqinglar. Albatta Alloh barcha narsa ustida guvoh bo'lgan zotdir. Mana aytdik, inson gunoh qilar ekan, yelkasida ikkita farishta turadi, ustida Parvardigori turadi. Fa kayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahid va ji'na bika ala haula'i shahida. Ey Muhammad, biz har bir ummatdan o'sha ummatning payg'ambarini guvoh keltirganimizda va sizni ana o'sha ularga qarshi guvoh keltirganimizda ularning holi ne bo'lar? Yetkizganmanmi degan payg'ambarimiz Hajjatul Vado'da. Yetkizdingiz degan. Parvardigor guvoh bo'l, yetkizdim dedi. Biz ustimizda guvohlik ketgan. Bu guvohlar qatorida bandani Alloh taolaning mahkamasida turar ekan so'roq-savol bo'lar ekan, ustiga yana bir ajib guvoh keladi. Bu guvohning ismi yer deyiladi. Inson har qancha bekitib qilsin, ochib qilsin gunohni, yerni suda qiladimi? Va yawma idin tuhaddisu akhbaraha. Mana shu kunda Parvardigoringiz ana o'sha kun yer Parvardigoringiz unga vahiy qilib so'zlashga buyurgani sababli o'z xabarlarini so'zlar. Rasululloh yerda xabar nima bilasizlarmi deb so'radi. Alloh va Rasuli biluvchilar dedi. Uning xabarlari dedi Rasululloh, har bir erkak va ayol mana shu yer ustida qilgan amallarini xabarini beradi. Ya'ni yer qiyomat kuni kirib gapiradi. Men ustimda falon kuni mo gunohni qilgan, so'kin kuni falon gunohni qilgan. Bu hozirgi kunda hozirgi kunda bir jihozlar chiqyapti mana bunaqa 24 soatini kontrol qilyapti odamni. Uyiga bir narsani qo'yib ketyapti, 24 soat uyida ayoli nima ish qilganligini ko'rib turibdi. Ovozini yozyapti, suratini yozyapti. Odam bolasi o'ylab topdiki, mana shunday kichkina narsa uyda nima ish bo'lganligini xabarni berayotgan paytda mukammal buyuk ilm egasi bo'lgan Parvardigor, hamma ilm o'zining qo'lida bo'lgan Parvardigor qanday qilib biz ustimizga guvoh keltirib qo'ya olmasin? Shunda fosiq yoki falsafaga berilgan kofir aytar ekanki, Parvardigor der ekan, bu farishtalarni ham qabul qilmayman guvohligini, bu noto'g'ri guvohlik beryapti. Bu yeringni ham qabul qilmayman, bu odamlarni ham qabul qilmayman gapini. Bular hammasi meni ziyonga kirishimni xohlayapti. Parvardigor olam odil zot. Kimni guvohligini qabul qilasan? O'zim. Ya'ni o'zimga o'zim qarshi guvoh bersam shunda o'tadi. Ya'ni inson o'ziga o'zi guvohlik bermaydi. Shunda Alloh taolo og'ziga muhr uradi, qo'l, oyoq, ko'z, quloqlarni gapirtirib qo'yadi. Allohning dushmanlari do'zoxga haydalish uchun to'planib, tizilib turgan kunni eslang. Endi qachoniki ular do'zoxga kelishgach, hayotda dunyoda qilib o'tgan kufr isyonlari haqida so'raladi, lekin ular o'z qilmishlaridan tonishga urinadilar. Shunda ularning quloqlari, ko'zlari va terilari ular qilib o'tgan narsalar haqida o'zlariga qarshi guvohlik beradi. Oyog'i, qo'li bilan gunoh qiladimi? Shu ko'zi, quloqi
jasadi bilan gunoh qiladimi? Mana shu jasadlarni Alloh taolaga gapirib qo'yganda, Alloh taolo og'zini muhrlab qo'ydi, oyog'i qo'li qilgan gunohlarni hammasini aytib qo'ydi. Men bilan falon kuni falonchini tepgan, men bilan falonchini mulkini olgan, men bilan ko'z zinosini qilgan, boshqa ish qilgan. Shunda Alloh taolo jasadda guvohlikka o'tib bo'lgandan keyin og'zini muhrda olib qo'ysa, haligi odam o'zini jasadlariga qarab turib, nima uchun bizga qarshi guvohlik berdinglar? O'zi senlarda deb turishyatdim. Senlarda do'zaxga tushmasin deyatdim. Nimaga o'zlaring qarshi guvohlik o'ting deganda, ular bizlarni barcha narsani so'zlatgan zot Alloh so'zlatdi. Sizlarni dastlab u yaratgan va sizlar yana uning o'zigagina qaytarasizlar dedilar. Ya'ni oyoq qo'limiz guvohlikka o'tadi. Men hech kim ko'rmayapti. Shu shustirimiz, shunga bir zo'rimiz qilgan gunohimiz hech kim ko'rmadi. Shunday bir svitoyimiz odamlarni ko'ziga. Lekin esimizdan chiqmasin. Mana shu gunoh qilayotgan qo'llarimiz agar qimor o'ynayotgan bo'lsak, zino qilayotgan bo'lsak, ana shu a'zolarimiz, zino qilayotgan bo'lsa, quloqlarimiz, ko'zlarimiz o'zimizga qarshi guvohlikka o'tadi. O'shuning uchun banda Allohdan uyalsin, banda o'zidan uyalsin. Va ularga sizlar Allohni qo'yib ibodat qilib o'tgan butlaringiz qani? Qiyomat kunida birinchi bo'lib so'raladigan savol bu aqida masalasi. Ular sizlarga yordam bera olurmi yoki o'zlari yordam ola bilurmi? Birinchi bo'lib insondan tavhid so'raladi. Tavhid so'raladi. Va yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tallohi la tus'alunna amma kuntum taftarun. Ular biz rizq qilib bergan narsalardan o'zlari bilmaydigan, ya'ni johilliklari, bilimsizliklari sababli xudo deb o'ylagan butlari uchun nasib ajratdilar. Ey mushriklar, Alloh nomiga qasamki, albatta sizlar o'zlaringiz to'qib bichib olgan butlaringiz to'g'risida qiyomat kunida mas'ul bo'lasizlar. Inson hayotda dunyoda qilib o'tgan ishlari haqida so'raladi. Favarobbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Parvardigoringiz nomiga qasamki, albatta ularning barchasidan qilib o'tgan ish amallari haqida so'raymiz. La tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'al. Nabi sollallohu alayhi vasallam aytadilar, banda qiyomat kuni umri haqida so'raladi. Nimaga sarfladi? Umri haqida so'raladi. Nima haqida, nimaga sarf qildi? O'yin kulgi bilan o'tkazdimi? Uyqu bilan o'tkazdimi? Nima bilan o'tkazdi? Orqasidan hayoti tugagandan keyin inson yosh katta bo'lgandan keyin orqasiga bir qator qarash kerak. Hayotda nima qoldirdim? Nima qoldirdim? Din uchun nima qoldirdim? Odamlar uchun nima foydam tegdi? Kasalxona qurdimmi? Madrasa, masjid qurdimmi? Kitob qoldirdimmi? Ilm qoldirdimmi? Ko'prik qurib qo'ydimmi? Odamlarga manfaatli nima qoldirdi? Chunki inson bolasi o'lar ekan, uni hamma savoblar to'xtaydi. Faqat orqasidan borib turadigan sadaqa joriyasi bo'lsa, masalan, hozir so'raylik o'zimizga o'zimiz, yoshi katta kichik farqi yo'q. O'tgan hayotga qarab, nima ish qildim? Agar men bugun o'lib ketsam, ertaga odamlar nima yaxshiligimni eslashadi meni? Meni borligimni bilmagandek ular. O'lganimdan keyin yo'qligimdan bilishmaydi. Ya'ni hayotni shunday yashab o'tish kerakki, seni dunyoga kelib ketganingni biroq bilmaslik kerak. Tushunmishyor? Qo'y, tinchgina yuraveray. Haq so'z turibdi, aytib qo'ysa bo'ladi. Ha, men ham Alloh uchun bir ish qilay. Munkar narsa bo'layotgan paytda bu narsa noto'g'ri. Bu dinga ham to'g'ri keladi bu gapim, shariatga ham to'g'ri keladi, hukumatning qonuniga ham zidmas deb birta haq gapni gapiradigan payt ham qo'y deb qo'yaptimi? Ey, aroq sotma bizning mahallamizda, yoshlarimizni buzma deganmisan bir amatta Alloh uchun? Birorta bir avratini ochib yurgan mahallangdagi bir qiz ketayotganda ustingga kiyib yur deganmisan? Otib yubormaydi. Qo'y deydi, menga nima deydi. Va kattalar arasin, imom arasin. Hozir qo'y deb qo'ysang, baloga qolib ketasan deydi. Yuraver, baloga qol. Bu balo qiyomat kungi balo bo'lmas. Demak, biz o'tib ketgandan keyin orqamizdan yaxshilik bilan eslashadimi bizlar? Ikkinchisi, amali haqida so'raladi. Nima ish qilib yurdi hayotda? Uchinchisi, puli haqida so'raladi. Qayerdan topdi? Qayerga sarf qildi? Bu mana darslar oxiriga borib qoldi, tugaydi. Mana ruhdan boshlab oxiri jannatga yoki do'zaxga kirguchi bo'lgan umumiy hayotni masofasi gapirildi. Ertaga shu darslarda eshitib bo'lgandan keyin hayotimiz o'zgaradimi, o'zgarmaydimi? Yo kecha qanday bo'lsa bugun shunday, bugun qanday bo'lsa ertaga bundan ham beter bo'ladimi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, musulmonning bugungi kuni kechagidaqa bo'lmaydi. Endi ertangi kuni bugungidaqa bo'lmaydi. Umrimiz haqida javob beramiz, nimaga sarflayapmiz umrimizni? Pulni qayerdan topyapmiz, birodarlar, savdogarlar? Va qayerga sarflayapmiz? Qiylanib, temir tindaqlab topgan pulimizni bid'atga, isrofga sarflayapmiz.
Qaraylar, o'zi mana Ramazon oyida turibmiz-ku, mulohazada. Bu darsga taalluqi bo'lmasa ham. Mana hozir 20 kunga o'tganingizdan keyin bir tishlam donni yeyotsam, sahalingizda shu bilan nima qilyapsiz? Yuraveryapsiz. Demak, insonga ja unaqa ko'p ham narsa ham shart emas ekan. Kechqurun qilgan iftorligingiz bilan yursangiz ham yuribsiz. Demak, bizni yeyotgan narsamiz oshiqcha bari. Xuddi shunga o'xshagandek, oyiga 2000 so'm daromad qiladigan oila ham yashayapti. 2000 dollar daromad qilayotgan ham yashayapti. Lekin Alloh taolo oldiga borganda bir xil bo'ladimi bular? Insonga ko'p narsa kerak emas o'zi. Bitta tomi bo'lsa, avratini yopadigan kiyimi bo'lsa, qornini to'yg'izadigan bir tishdan noni bo'lsa degan payg'ambarimiz butun dunyo shuniki degan. Unga dollar chiqib kelsa ham, tushib kelsa ham baribir, kredit bo'lsa ham, bo'lmasa ham baribir, unga baribir, chunki yo'q-da uning ish narsa. Nabiy sollallohu alayhi vasallam dunyoda musofirda qayshaylar degan. Musofir qanaqa yashaydi? Lan jismihi fi ma'abla. Jonini nima bilan qiynab olgan? Shu haqida ham so'raladi. Birodalar, ko'proq ishlasam ko'proq pul topaman. Kattaroq faqr ko'tarsam ko'proq pul topaman. Bu jasad qiyomat kunida hisob kitob qiladi bizni. Mana bitta odamning ustida 3ta haq bor. Allohning haqqi bor. Unga shirk keltirmaslik, unga ibodat qilishlik. Xo'p, bajaryapsizmi? Yaxshi. Odamlarning haqqi bor siz ustingizda. Yordam istayotgan mahalda yordam berish kerak. Bajaryapsizmi? Yaxshi. Endi joningiz ham haqqi bor. Charchaganda dam berish kerak, kasal bo'lganda davolash kerak. Yo'q, to'xtab tur. Pochkasi ishib ketgan bo'lsa ham, qizini chiqarib olay, keyin. O'g'limni uylab olay, keyin. Mana devorimni suvab olay, keyin. Birodalar, joninglar qiyomatda o'zingizlar yoqinglardan oladi. Agar boshqa narsaga pul to'playotgan biror bir bemor bo'lsa ichimizda, shaxsan saqlab olinglar. Chunki ertaga hisob kitob qilinadi. Walau taro iz wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Qiyomat kunida kofirlar Alloh taolaning ro'parasida turar ekan ularga aytiladi. Ularning parvardigorlari huzurida turg'izib qo'yilgan paytlarida Alloh ularga mana shu tirilish haq emasmi deganida ular parvardigorimizga qasamki haq ekan dedilar. Alloh esa mana endi kofir bo'lib o'tganingiz sababli azob chekingiz deb javob qilganini ko'rsangiz edi. Quyida shunday oyatni o'qiymiz. Do'zaxilarni do'zaxga kirgizgan asosiy sababni aytishadi. Ya'ni diqqat qilaylik. Mana shunga kasal bo'lishimga falon narsa sabab bo'ldi desa, o'sha sabablarni yaxshiroq eslab qolishga harakat qilasiz. O'sha kasal bo'lib qolmasligi uchun shu kasaldan ehtiyot bo'lish uchun do'zax ahlidan so'raladi. Ma salakakum fi saqar? Ular do'zax ahliga sizlarni saqarga, ya'ni jahannamga nima kirgizdi? Deganlarida ular aytdilar. Qalu lam nakum minal musallin va lam nakun nut'imul miskin va kunna nakhudhu ma'al kha'izin va kunna nukazzibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Ular javob beryapti. Biz namoz o'quvchilardan bo'lmadik. Namoz birodarlar. Jumaga keladigan odamlar bor. Faqat qadr kechasiga keladiganlar bor. Masjidni yoki namozni umuman bir yilda 2 martadan oshiqcha tanimaydigan odamlar bor. Birinchi bo'lib ularni do'zaxga kirgizgan narsa nima deb so'raganda namoz deyapti. Namozi yo'q odamni amallari qabul qilinmaydi. Taroziga qo'yilayotganda bandaning amali taroziga qo'ymay turib, namozi bormi deb so'raladi. Agar namozdan o'tsa savoldan javobidan. Shundaymi kitobi taroziga qo'yiladi, bo'lmasam hajga borganmi? Masjid sof qo'yganmi? Roza tutganmi? Ota-onasini duosini olganmi? Qaralmaydi. Namoz birodarlar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam namozni bizning tilda mana javoz pasport degan payg'ambarimiz. Pasporti yo'q odam grajdanin bo'la olmagandek, namozi yo'q odam musulmon bo'la olmaydi komil suratida. Do'zaxga tushganlarning ikkinchi aytgan so'zi, miskin bechoraga taom berguchi ham bo'lmadik, baxil bo'lgan. Sadaqa xayr ihson qilmagan. Bizlar botil behuda so'zlarga sho'ng'uvchi kimsalar bilan birga sho'ng'ir edik. Ya'ni Qur'on va payg'ambar xususida tuhmat yolg'onlar to'qiradik. Din haqida masxara gap bo'lsa qo'shilib ketadi, xursand bo'lib. Qo'shimchalar qo'shadi. A palonchi qora kelganda mana dedik. To'kinchi qora ekan, anaqa ekan. Ha o'zi bu qora kelar anandaqada. A bu o'zi namozxonlar manaqada. Shunandaqa odamlar bilan o'tirgan ekanmiz. G'uluvga, botil behuda so'zlarga sho'ng'ib. Ya'ni qachongacha yashashganida bular, ulg'imaganida, bular ham aytganida, 40 ga kirganda boshqa olaman, 30 ga kirganda boshqa olaman deganida, to bizlarga aniq o'lim kelgunicha bizlar jazo qiyomat kunini yolg'on deradik. Masalan, namoz o'qimayman deydigan odam bilmadim, bo'lmasa kerak hozir. O'qiyman deydi.
okuyman ki dedi. İnsan versin de okuyman. Özü insanın akılıkçı cevabı sürgen o şey insan buladı. Eğer dinli bugünlüğünde senin üzür vardı. Çünkü şeriat akıllı pas adamlarına teklifatlarını yüklenmiydi. Şimdi akılavçıların akılavçılarına fayda vermez. Tafsilen hesap kitap kullanılırsa, yani iki tikir geçe soruladığın hesap kitap da bitti görünüşü bu, pul. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, İmam Müslümler rivayet kılınan hadisler dediler. Elbette fakir, muhacirler, boy kişilerden kıyamet günü de cennette 40 yıl evvel kirediler. 40 yıl evvel uzup getirdiler dedi. Boylar, ne için ya Resulullah dese, ha, pulu borlar da, borlar hesap kitap kılınırlar dedi. Çünkü peygamberlerin arasındaki en boy boyan Süleyman İbni Davud aleyhisselam, hemen peygamberlerden keyin 40 yıldan keyin cennette kirediler. Ne mesela? Mal-ı dünyasını kattalaydı. Hiç kaçan ben de ölü yatıp eskine boy bolu yaşamadım deyip hap olmuyordu. Hiç kaçan ben de kıyamete tırılıp durup eskine boy bolu yaşamadım demiydi. Çünkü kıyamet günü hesap kitaplığını, asanlığını körgenekin yahşiyem, kembalık boyanekin Allah. Mekkeken de sen yenge Rab oldu, esimizden çıkmasın. Dünyada katta ağagan ahirette kiskine Rab ola deyiladi. Yani dünyada katta ağaganlar sablab kalsın dünyasını ahiretege. Ahirette katta ağalışlık için. Çünkü baylar cennetini keçip girseyem, eğer malı dünyasını Allah razı buladığı yolu sarplagen olsa, derecesi kembağalar gibi barabar bulurladı. Eğer sarplagen olsa. Bendeki verilgen nimetler hakkında soruladı. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَ اِذِنْ عَنِ النَّعِيمِ Sonra ana şu günde elbette hayatta dünyada sizlerge ata itilgen barca nimetler hakkında sorulasılar. Birinci nimet neydi? Kimler etesiler? İman. Hama gebeymegen Allah onu. Fakat mumunlar gebeygen. İki de nimet taytamızı. Amin. Hudayım. İki de nasıl? Tinçlik. Tens katli versin. Var mı? Tinçlik. Tens katli. Tinçliği bilen. Sağlık. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem etkenledik. Şimdi bir iki de nimet ki boş vakti bulan sağlık edilirken başka hadislerde. Adamlar da yüzü köpü bu nesadan dedi. Bir haber dedi. İş yürüyüşme yaptı. Sıkılı yürüp de boğulup. Tinç. Canı sağ. Şimdi buldu, topladı, zor boyanırken salam açılık etti de. Öyle salam açılık hesabı yürüyenlik öyle. Birinci olup kıyamette sorulabilenlerse bu salamatlik. Kesel adamı haladan havaramayız mı? Yürüyen imkaniyeti adamlar var. Kımırlayan imkaniyeti adamlar var. Secde kılam edin adamlar var. Umuman ibadet kılacak imkaniyeti boyun adamlar var. İbretlenmeyiz mi? Yakında şu mavi Arap kenarlarını bittesi de, şu bir kürsatı da bir adamı kürsatı. Ne hatta boyayken? Şuraya boy ki, işleştiğinde harcatı yok. İşhanaları var, karhava, hakeza. Lekin şu adam şalaken. Şimdi otkizip koyan, gafir yaptı, kımırla mıydı? Neme arzuyum vardı yaptı deydi. Neme ne yeterdi? Eğer Allah de yaptı, sağlığımı katar verse de yaptı, bir mette peşenemi yerge özümü ihtiyarımla koyup, Sübhane Rabbi Allah'a başladı. Nimaga unaqa deyapti? Chunki qoya hamma yo'q bor. Endi ertaga Allohning oldiga borganda peshonasini Alloh egilmaydigan qilib qo'ydi. Ibodatsiz yashagan. Aytayaptiki, bir marta peshonamni yerga qo'yib Subhana Rabbi. Bu shunaqa boylik bor sizlarning qo'linglarda. Faqat bilmaysizlar uni birodarlar. Alloh yaxshi, kattasini. Baraka Alloh akbar. So'rayotgan narsamiz barmoq pul. O'zi peshonangizni yerga qo'yib turadigan qilib qo'ygan Alloh. Bilasizmi? Millionlarga odamlarga bermagan boylikni berdi. Bilasizlarmi shu ne'matda borligini? Odatda inson o'zida bor ne'matni ko'ra olmaydi. Qo'shnisinigidagi narsa ko'rilaveradi ko'ziga. Shu odam aytayaptiki, gapni davom etdi. Meni mana shu ahvolimni ko'rib turgan yaqin do'stlarim menga rahmi kelyapti deydi. Lekin men ularni yomon ko'raman. Sababi bu ahvolimdan ko'ra achinarliroq hayotimni bir vaqt o'lgan ekan, Allohga ibodat qilib o'tgan ekanman. O'sha paytda menga rahmi kelib bittasi nasihat qilmagan ekan. Endi menga rahmi kelishini hojati yo'q deydi. Ehtimol pullarni sarflar endi. Ehtimol oxiratga o'tkazar. Lekin payg'ambarimiz aytgandek, o'zing sog' bo'lib turganingda, baxil bo'lib turganingda, kambag'al bo'lishidan qo'rqib, boy bo'lishidan umid qilib turgan paytingda qilgan sadaqating eng afzal sadaqot degan edi. Qarib olganingizdan keyin 50 ming dollaringiz bor. Bir 70 ga kelib nima qilasiz? Protsentga beramidingiz uni? Albatta emasga sarflaysizda. Albatta qarindoshlik qilasizda. Endi kerak bo'lmay qoldi, oqsoqol pul.
Peygamberimiz öte yaptı. Çözme de yaptı. Bana şu derslerde geldi şu hadisler. Gargara gelip ölüm közünge körüngende falan züge pökünce. Pökünce pökünce deme. Şimdi ölçüledi ki bu oldu deydi. Bir senem kaldı, bir mesenem kaldı. Çünkü sağlığımızda, bakal bopturgenimizde, kembakal boluştan korkup, boy boluştan ümit bopturgen payette birgen pulumuz başkaça boladı. Buradalar Allah da olası buradan bizge. Bana şimdi bir mübareği ay yetkizdi. Rozan düştüğü nasıl kıldı. Bana kadir keçesi oturup biz inşallah. Dualarımız icabat kılışı imkanatımız var. Peşenamız yerge koyup biz. Bana Allah'a hakikaten de imam rükü öketip, sacda öketken de peşenamı yerge koyken de bir yığılak göreli için. Para verdin ya, diyemedin ya köpçilik ya bu nimetini. Menge okşap, yürütüye kançası. Kıskırıyla şunu. Ulamalı ötedi. Kadir keçesi de bir mumun bandanı kalbiye, farıştanı kolu gelip teyse, şimdi kalbi erip, közüden yaşa kalbiydi. Yığılama yaptınız mı? Alam kıyaneden yığılaydı kendi. Ne var ya biz yığılama yaptınız. Allah subhanahu wa ta'ala eşitliğe maruzalarge amal kılışı nasip eden olsun. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.